بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله الله سبحانه وتعالى هداية توفيق وإناية بلن بغنج صحبتمزن تاريخ يعني إسلام تاريخ إسلامي تاريخ سلسلة سيجة مقدمة أولاراق باشلنغش تشنجلر توغرسي ده bir oz suhbatlashamiz. İnşallah bu Haq Subhanahu wa Taala nasip qilsa, kelajakda shu tarix silsilasiga asta-asta halqalarni alohida-alohida olib, mavzular sifatida ko'rib borishlikka inshaalloh niyatimiz bor. Sizlar ham duo qilib turinglar. Haq Subhanahu wa Taala imkon qadar tavfiq hidoyatini bizga nasib qilsa, biz o'zimizning imkoniyatimiz doirasida bu mavzularga bir-bir to'xtalib o'tamiz. Zotan har bir millat, har bir xalq, har bir din o'zini tarixini yaxshi bilish kerak. Tarixni bilish, tarixni o'rganish kelajak uchun har bir millatning g'ururi sifatida, tarixdan olgan sabog'ining asosi sifatida juda zarur ahamiyat kasb qiladi. Tarixni o'rganish orqali kelajakni ko'ra bilish ravshanlashadi. Tarixni yaxshi bilmaslik natijasida millatlar, xalqlar o'zining kelajagining yorqin holatini ko'ra olmaydi. Odatda mustamlaka qilish uchun uringan millatlar har bir xalqni, ya'ni istilo qilingan, mustamlaka qilingan xalqlarning tarixini o'chirishga urinadi. Tarixini buzib ko'rsatishga urinadi. Nima uchun? Chunki millat o'zining tarixi bilan tirik. Buni biladi mustamlaka davlatlari. Mustamlakachilik siyosatini namoyondalari buni yaxshi biladi. Shuning uchun tarixni yo'qotishga urinadi. Lekin tarix shunday bir mustahkam metin satrlarga egaki, har qanday buzg'unchilik bo'lishidan qat'iy nazar, sof tarix o'zining vaqt, zamon qilichi bilan mustamlakachilarning istilosini, buzg'unchilarning fasodini, fasodchilarning har qanday g'oyalarini kesib tashlaydi va ma'lum bir muddat o'tgandan keyin tarix o'zining kuchini ko'rsatib, haqiqatini bayon qilib turaveradi. Tarixni hech qachon berkitib bo'lmaydi. Illo xalq o'zining kelajagini saodat holatda ko'rishni istasa, o'zi, millatning o'zi tarixini o'rganishlikka sayi harakat, ijtihod qilishligi kerak bo'ladi. Tarix bizlar xalqimizni tilida mashhur nom bilan atab qolingan tarix, arablarda tarix bilan ta'rixni biroz farqi bor. Tarix o'zi arabcha so'z. Bu arabcha so'zni lug'ati bor, istilohi bor. Ba'zi o'rinlarda qiziq hodisalar meni hayotimda ham bo'lgan. Islom tarixiga ta'na toshi otadigan faylasuflar, o'zini faylasuf ko'rsatadigan ba'zi odamlar bilan shaxsiy mulohazalarda, shaxsiy suhbatlarda tarix fanlari doktori, tarix bo'yicha falon ish qilgan da'vosi bilan islomga ta'na toshi otayotgan odamlar bilan suhbat qurgan paytimizda o'rtada birinchi boshlang'ich savol quyidagidek tug'ilishi tabiiy. Tarix o'zi nima? Tarix lug'at jihatidan nima? Tarix nimani o'rganadi? Degan oddiy bir savolga tarix bo'yicha falon ishni qilgan falonchilar qoniqarli javob bera olishmagan. Qiziqligi, o'sha tarix bo'yicha falon ishni falon taxassus bilan yoqlagan ko'p odamlarning asl tagini, fundamentini ko'rsangiz, asos mustahkam bo'lmagan, kimnidir yo'naltirishi bilan islomga nisbatan ta'na fanlarini o'rgangan xolos bo'lib chiqadi. Biz o'sha ma'noda sof tariximizni o'rganish uchun tarixning asli nima ekanligini bilishimiz kerak. Tarix arabcha so'z aytganimizdek, buni lug'at jihatidan arablar tavqit deyishadi. Tarix bima'na at-tavqit, ya'ni vaqtlash.
buni lug'at ma'nosi bir narsani vaqtini belgilab qo'yishlikka tarix deyiladi. Lug'ati shu. Bir sana bo'ladi, ko'pchilik odamlar ichida u sanani o'sha kunda, o'sha hodisada jarayon etganligini hamma biladi va o'sha kundan boshlab keyingi hodisalarni o'sha kunga bog'lanadi. Shuni tarix deydi lug'atda. U qanday? Masalan, uchun deylik fil hodisasi. Fil hodisasi, fil voqeasi bo'lgandan keyin ma'lum bir muddat o'tgandan so'ng odamlar falonchi fil voqeasidan keyin 50 kundan keyin bu ishni qildi. Pistonchi fil voqeasidan keyin 2 yildan keyin bu dunyoga keldi deydi. O'sha fil voqeasi tarix bo'lib qoladi. Lug'at istilohidagi vaqt bo'lib qoladi, vaqt belgilash. Milodam shu, milodiy sana deymiz. Nima degani milodiy sana? Arabchada bu mivlad, asli vav yoga aylanib ketadi, milod. Tug'ilish degan sana bu. Ya'ni tarixni tug'ilishdan belgilashgan. Nimani tug'ilishidan? Tarix milodiy sana bo'yicha falon mana 2017-yil. Buyur. Nima asosda 2017-yil deyapmiz? Desa, tug'ilishdan boshlab 2017 yil bo'ldi deymiz. U nimani tug'ilishi edi desa, Iso alayhissalomning tug'ilishi edi. Ha, hamma ham tug'iladi. Siz ham tug'ildingiz, men ham tug'ildim. Nima uchun Isoni tug'ilganini biz milod deyapmiz desa, Iso alayhissalom oddiy tug'ilmaganlar. Olam shumul hodisa sifatida dunyoga kelganlar. Onani o'zidan qiz bola Bokira qizdan qo'li hech erkakning qo'li tegmagan Bokira qiz Maryam alayhissalomning homilalaridan dunyoga kelgan. Bu tug'ilish shov-shuv bo'lgan. Butun shahar, butun odamlar hamma hayron qolgan. Isoning tug'ilishidan keyin falon kundan keyin bu hodisa bo'ldi deb o'sha sanani, Iso alayhissalomning tug'ilish sanalarini milod tarix qilib belgilashgan, ya'ni tavqit qilib qo'yishgan, vaqtlab qo'yishgan. Lug'at istilohi shu. Tarixning istilohiy ma'nosini juda ko'p ta'riflarni aytishgan. Ibn Xaldunning o'zining ta'rifi bor, Ibn Xaldunning Muqaddimati Ibn Xaldun degan tarixga atalgan kitoblari bor. Shunda aytganlarki, tarix shaxslar va zamonlarning ijtimoiy, iqtisodiy, siyosiy ahvollarini o'rganadigan fan degan. Men qisqaroq lug'at ma'nosi soddaroq tilda aytayapman. Ya'ni tarix nimani o'rganadi desa, tarix istiloh jihatidan shaxslarning, zamonlarning ijtimoiy, iqtisodiy, siyosiy ahvollarining o'zaro bog'liqligini o'rganadi. Zamonning o'zini emas, shaxsning o'zini emas, har bir shaxsning qaysi zamonga tegishli ekanligini va o'sha zamonda qanday siyosiy ahvol bo'lganligini o'rganadi. Tarix to'g'risida islomiy tarix deyilganda unga nisbatan tafsir aytadiganlar, ya'ni islomiy tarix nima? Islom tarixi nima degan savolni o'rtaga qo'yadigan bo'lsak, bizning mavzuimiz shu. Mutlaq tarix nima emas. Insoniyat tarixini mutlaq vaziyatda o'rganish bizning doiramizdagi mavzu emas. Biz islom tarixini o'rganishimiz ma'nosida bu mavzularda suhbat olaryapmiz. Mutlaq insoniyatni tarixi ham aslida islom tarixidan ayro tushunib bo'lmaydi. Zotan islom tarixining o'rtaga qo'ygan ilmiy haqiqatlariga ko'ra insoniyat islom bilan dunyoga kelganda chambarchas bog'liq bo'lgan. Odam alayhissalom islom tarixiga ko'ra ilk inson ajdodi hisoblanadi. U zot yerga tushgan paytlaridan tarix boshlangan. Islom tarixi. Va bu tarix islom tarixi degan lug'atga har tur dunyodagi ideologiya sohiblari, ideologik nazar bilan tikilganlar islom tarixi degan atamaga o'zlarining ko'z oynaklari orqali tikilishgan. Misol uchun deylik, ilmoniylar. Ilmoniy deganda to'g'ri tushunish kerak, reform da'vosi bilan chiqqan odamlarni ham ilmoniy deyiladi. Undan tashqari ortodoks, orientalist, ya'ni sharqshunos g'arb olimlarining, tarixchilarining arab tilini o'rganish, sharqni o'rganish orqali taxassus hosil qilgan toifalarning islomiy tarix degandagi atamaga nazarlari bor. Ular nima deydi? Islomiy tarix
Muhammad ibn Abdullohdan boshlangan. Muhammad ibn Abdullohning arab tushunchalari asosida o'zi topib o'rtaga qo'ygan ideologiyaning davomi deb tushuntiradi. Va bu xossatan arablarning o'ziga tegishli tarix deydi. Shu nuqtaga e'tibor berish kerak. Sababi men keyin islomiy ko'z qarash bilan islom tarixi deganda nima tushunishini aytganimda bu tushunchaning naqadar bir yoqlama ekanligini tushunish mumkin. Yana sho'raviylar, ya'ni Marks ideologiyasi bilan dahriylik tuzumi orqali nazar qilingan islomiy tarix bu ularning da'vosicha pul bilan qarindosh urug'chilik bilan o'rtaga qo'yilgan yagona bir ideologiya. U o'sha arab jazirasida odamlar juda buzilib ketgan paytida aqlli bir inson chiqib odamlarni o'ziga ishontirgan, Qur'on deb o'zi to'qib olgan narsani din deb o'rtaga tashlagan degan da'voni beradi. Ularki bilan reformchilarnikining biroz farqi, ozgina farqi bor, lekin ikkalasi ham o'zining ko'z oynagi bilan, dunyo qarashi bilan islom tarixiga nazar solgan. Islom esa islom o'zining tarixini, islomiy tarix deganda uni yolg'iz bir tushunchani o'zi bilan ta'riflamaydi. Ya'ni kimdir to'qib olgan tarix bilan, kimdir uni o'rtaga qo'ygan tarix bilan emas. Islom tarixiga nazar solish uchun islom aqidasini bilish kerak. Islom aqidasi orqali shakllangandagi tarix. Payg'ambar sollallohu alayhi va sallamning ilk islom ya'ni payg'ambar alayhissalomdan buyog'iga kelayotgan islom tushunchalarining tarixi aqida bilan uzviy bog'liqdir. Islom aqidasini bilmasdan turib, islom tarixiga to'g'ri nazar bilan qarashning imkoniyati yo'q. Bu birinchi omillardan, ya'ni islom tarixini bilish uchun islom aqidasini o'sha payg'ambar sollallohu alayhi va sallam ekib o'rnatib, fundament asosida qurayotgan islom ilohiy ta'limotning aqidalarini o'rganish kerak. Aqida islom asoslarining eng birlamchi ustuni hisoblanadi. Aqidada shubhali narsa bo'lmasligi kerak, ya'ni noaniqlik bo'lmasligi kerak. Noaniq narsalarga ummatni holatini tashlab qo'yishlik o'ta xatarli hisoblanadi. Misol uchun deylik, mana folbullarga ishonish o'sha metafizik narsalar sifatiga bitta qolipga solib, folbinlarni, jinkashlarni, jinpurushlarni, ya'ni afsonaviy hodisotlarni hammasini aralash-quralash qilib tushunishlik aqida hisoblanmaydi. Aqida mutawotir dalillar bilan, o'ta qat'iy ishonch bilan bizga yetib kelgan va dalolati ham o'ta qat'iy narsalar bilan sabit bo'lgan narsalarni aqida deydi. Aqida islom tarixining birlamchi asoslaridandir. Ya'ni islom tarixining shakllanishiga turtki bo'lgan asosiy birlamchi urg'ulardan biri hisoblanadi. Ikkinchisi falsafiy sivilizatsion omillarni bilish kerak. Ya'ni islom asos aqidaga o'rnashgandan keyin islom tushunchalarining arab jazirasidan chiqib Fors imperatorligini, Rum katta imperatorligini ag'darib, ularni o'rniga o'zining haq aqidalarini eka boshlagan paytida islomga nisbatan, islomiy tushunchalarga, aqidaga nisbatan muqobil qo'yadigan Yunon falsafasi, Eron falsafasi, Misr falsafalari, Rim falsafalari o'zining taraqqiyoti, qadimgi 1,5 ming, 2,000, 3,000 yillik taraqqiyotini islom falsafasiga qarshi qo'ygan paytida o'sha islom aqidalari ularning botil falsafalarini yengib va islom aqidasiga zid bo'lmagan falsafalarni qaror toptirganligini ham islom tarixi o'rganishga majbur.
Ya'ni islom tarixini o'rganmoqchi bo'lgan odam bu jarayonni, bu mujodalani maydonini o'rganishga majbur. Sababi mana biz suhbatning davomida ba'zi narsaga ishora qilaman. Bu gapning naqadar bir qiymat kasb etganligini unda tushunamiz. Ya'ni biz hozir qaytadan aytaman, islom tarixiga islomiy nuqtai nazardan tikilganda aqidani bilish kerak. O'sha islom aqidalarini va islomiy tarixni o'rganishda falsafiy hazorani, ya'ni falsafiy sivilizatsiyani zamon o'tishi bilan boshqa millatlarning musulmon bo'lganligi natijasida islomning maydonda turib berganligi tarixini o'rganish kerak. Bu juda ham muhim. Bugungi kunda ham va tarixda ham buni muhimligini ko'rganmiz. Barcha mujtahidlar, barcha ulamolar, barcha mujohidlar, barcha islom siyarini yozgan ulamolar, hamma islom maydonida, islomning aqidalarini himoya qilgan paytida bir maydonga turtki bo'lgan omillardan biri falsafiy hujumlar, falsafiy sivilizatsiyalar bo'lgan. O'sha sivilizatsiyalarning islom bilan bo'lgan munosabatlarini bilishimiz kerak. Uchinchisi avomul iqtisodiyya deyiladi. Ya'ni iqtisodiy turtkilar. Islomning iqtisodiy tarixini ham o'rganish kerak. Dunyoda 3 ta iqtisod bor. Iqtisod strukturasi bor. Odamlar qabul qilgan va toplum, katta-katta jamoatlar o'sha o'zlari qabul qilgan iqtisodiy nazariyalar bo'yicha o'zlarining davlatlarini qurishgan. Islom ham o'zining iqtisodiy nazariyasini o'rtaga qo'ygan. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam Makkada, so'ngra Madinada o'tib davlat qurgan paytlarida Misr yoki Rim podshohlari tuyobaqarlar nima deyapti deb pastga urib gaplashgisi kelmagan odamlar sifatida ko'rilgan. Ya'ni bizda ham bor-ku hozir. Qishloqdan kelsa qishloqi deganga o'xshagan. Kisro tuyobaqarlardan tuyani hidi kelyapti. Fors imperatori tuyobaqarlardan go'ng hidi kelyapti deb haydab yuborgan davrlar. O'sha paytlarda payg'ambar sallallohu alayhi vasallam dunyoga ilohiy ta'limot orqali iqtisodiy nizomni qo'yganlar. Zakot strukturasi. Zakot strukturasi orqali islom yer yuzida o'zining alohida iqtisodiy asoslariga va tarixiga ega ekanligini ko'rsatganlar. Dunyoda 3 ta struktura bor. Qaytaraman iqtisodda. Birinchisi kapitalistik iqtisod. Kapitalistik iqtisodning asosi kapital hisoblanadi. Kapital sarmoya. Kapitalizm sarmoyaga asos qiladi davlatni. Kim sarmoyador bo'lsa shu yutadi. Sarmoya har qanday narsadan ustun turadi. Qo'lingizga pul beradi, u pul berayotgan odam sizni eksploatatsiya qiladi. Xohlagan yurug'iga soladi. Siz yutasizmi, yutqazasizmi, foyda ko'rasizmi, ziyon qilasizmi, farqi yo'q. Kapital egasi o'zini pulini aylantirish orqali sizdan pul oladi va natijada kapital 5 ta 10 ta odamning qo'lida yig'iladi va qolgan xalq o'sha 5 ta 10 ta odamning qullariga aylanadi. Xoh u ma'naviy qul bo'lsin, xoh iqtisodiy qul bo'lsin. Ikkinchi bu xatarlik, mana xatarligini kapitalistik davlatlarda ko'rib turibmiz. Komitet 300 deganga o'xshagan yoki 4 ta 5 ta xonadon butun boshli davlatning qadarini, butun boshli davlatning iqtisodiy siyosatini boshqargisi kelib qoladi. Bu juda ham insoniyat uchun xatarli. 2 ta oilaga yoqmasa, Iroqni portlatsa, portlataveradi. Davlat shunga bo'ysunib qoladi. Bu xatarli. Davlatning barcha qadarlari, barcha holatlari 4 ta 5 ta oilaning o'ziga qaram bo'lib qoladi. Bu xatarli iqtisod. Ikkinchi iqtisod sotsialistik iqtisod. Sotsialistik iqtisodda sotsial, ya'ni bu jamoaviy yashaydigan tuzumlarni sho'raviy deymiz, jamoaviy tuzumlarning yashashiga aytiladi. Bunda kapital davlatni qo'lida bo'ladi. Davlat struktura qiladi va qolgan barchaga oylik beradi. Ularni ishlatib oylik beradi va tushadigan foydaning barchasi davlatga hisoblanadi. Shuning uchun mana biz tariximizda sho'raviylarni qurgan jamiyatida sotsializm edi. U sotsializm naqadar insoniyatni jar boshi berk ko'chaga oborib, oxiri ko'chaning oxiri jar ekanligiga guvoh bo'ldik. Misol uchun bitta gugutni
ishlab chiqarish sarmoyasi 5 tiyinga aylansa, davlat shuni 1 tiyinga sottirgan. 5 tiyinga ishlab chiqib 1 tiyinga sottirgan. Shuni ushlab turish natijasida qancha ziyon bo'lsa, o'shuni ustidan ziyonni ko'rgan. Bu ham iqtisod fanlariga Alloh nasib qilsa kelajakda bari to'xtalganimizda bu mavzuga kirishamiz. 3-chi iqtisod. Sotsialistik iqtisod bilan kapitalistik iqtisodga muqobil sifatida global mavzularga javob bera oladigan saviyada islom iqtisodi o'rtaga chiqqan. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam ilohiy ta'limot orqali zakotni farz ekanligini Qur'on oyatlari orqali aytganlar. Zakot strukturasining tamomiyini o'rganib chiqsangiz, islom iqtisodi shunda shakllanganini ko'rasiz. Biz islom tarixi deganimizda 3-chi omillar sifatida iqtisod turtkisini ko'rishimiz kerak. Iqtisodni bilmasdan turib islom tarixini to'la shakllantirib ola olmaymiz. Islom tarixi to'g'risidagi to'g'ri fikrlarni yo'naltira olmaymiz. Hali aytganimizdek, ilmoniylar yoki shuraviylarning tarixga, islom tarixiga otayotgan ta'na toshlarining to'xmat ekanligini ajrata olmaymiz. Mana bitta misol. Sharqshunoslardan ba'zilari, masalan, Bartolt yoki Schacht aytadiki, sal Schachtniki biroz samimiyroq. Lekin boshqa Vanberilarning tarixlarida islom iqtisodiga nisbatan aytgan gaplarini, sharqshunoslarning gaplarini surishtirib ko'rsangiz, musulmonlar O'rta Osiyoga, ya'ni arablar O'rta Osiyoga bosib kelib, barcha boyliklarni olib ketishgan deydi. Bu tarixni bularning tilidan eshitsangiz, islom fotihlari, islom askarlari, lashkarlari O'rta Osiyoga kelib, hamma boyliklarni olib Makka Madinaga olib ketgan ekan, bizga zulm qilgan ekan bizni ota-bobolarimizga degan xulosaga sizni majburlaydi. Asli islom iqtisodini bilsangiz, islom iqtisodiga ko'ra zakot va olingan mablag'lar o'sha davlatning o'ziga sarflanishlikka majbur. Zakot iqtisodida, zakotda bir payg'ambar sallallohu alayhi vasallam Muoz ibn Jabal radhiyallohu anhu ni Yamanga jo'natayotganlarida aytganlarki, boylardan zakotni olib kambag'allarga berasan deganlar. Boylaridan olasan, kambag'allarga berasan deganlar. Ya'ni o'sha shaharni o'zida qolish kerak zakot. O'sha shaharda bir zakot olingan shahardan zakot olinsa, boshqa shaharga o'sha shaharda kambag'al bo'lsa, olib ketishlik mumkin emas. Islom iqtisodining qo'ygan asoslaridan biri. Mana bu iqtisodni bilsangiz, tarix haqida yolg'on aytayotgan Qutaybi ibn Muslimga tuhmat qilayotgan odamlarning tuhmatini ko'rasiz. Mana nima uchun biz tarixni iqtisodiy nazariya orqali, iqtisodiy jihatini ham bilishimiz kerak. Chunki shunaqangi tarixni noto'g'ri yo'naltirishga urinayotganlarning xatolarini ko'rishimiz uchun. Xullas, mana biz islom tarixini o'rganishlikda islomning aqida shakllanishini va boshqa falsafiy tatavvur sekin astalik bilan singib botil falsafalarni inkorga uchrab, islom aqidasiga muvofiq keladigan falsafalarning maydonda sobit bo'lib o'rnashishligini o'rganishimiz va islom iqtisodining iqtisodiy holatini o'rganishimiz va ana undan keyin islomning siyosiy ahvolotini, payg'ambar sallallohu alayhi vasallam davrlaridagi siyosiy ahvolot, keyingi chahoriyorlar, to'rtta xalifa, ana undan keyingi Umaviylar davridagi siyosiy ahvol, Abbosiylar davridagi siyosiy ahvol, undan keyin Davlatul Fatimiyya, Fatimiylarning davlati, undan keyin Ayyubiylarning davlati, keyin Mamlukiylar, keyin Usmoniylar, keyin bugungi Usmoniylardan keyingi mustamlaka davri, mustamlaka davridan keyingi mustaqillik davrlarini siyosiy ahvollarini ham bilishimiz shart. To'g'ri, islomiy yuqoridagi aytgan fundamentlar ustiga qurilgan holatda bilishimiz shart. Ana o'shandan keyin nima bo'ladi? Ana o'shandan keyin bizni islomiy tariximizga ta'na toshi otayotgan odamlarning qayerda bo'xton qilayotganligini, qaysi jihatdan yolg'on to'qiyotganligini va qaysi joyda noxolis ekanligini va qaysi burchakda xolis gap aytayotganligini ajrata
olamiz. Tarixni o'rganishlikdagi asosiy birlamchi tushunchalarimiz shu. Shularni bilishimiz kerak. Endi islom tarixi to'g'risida Alloh nasib qilsa kelajakda biz payg'ambar sallallohu alayhi va sallamgacha bo'lgan odam alayhissalomdan to u zotgacha bo'lgan davrlarni qisqa-qisqa o'rganamiz. Alloh nasib qilsa keyin payg'ambar sallallohu alayhi va sallam davrlari, vahiy davri, Makka davri, Madinaga o'tgan davrlari, Makkaning fathi davrlari va Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning bu dunyodan o'tganlari davrini o'sha yuqoridagi aqida hazorat, ya'ni o'sha davrning ya'ni madaniy holati, siyosiy ahvollari, payg'ambar sallallohu alayhi va sallamga cha bo'lgan odamlarning iqtisodiy ahvoli va Rasululloh kelganlardan keyin iqtisodiy holatlar qanday bo'lganligini Alloh nasib qilsa o'rganamiz. Ana undan keyin umrimiz yetsa, inshaalloh robbil alamin islomiy xilofatlar, Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu davrlari, Umar radhiyallohu anhu davri keyin futuhotlar, qayerga fath qilingan, qayerlar islom bilan musharraf bo'lgan, Hazrati Usmon radhiyallohu anhu davrlarida qanday holat bo'lgan. Bularni mana shu sekin asta bugungi kunimizgacha umrimiz yetsa, bilganimizcha qisqa-qisqa mavzularda inshaalloh robbil alamin suhbatlashamiz. Islom dunyoga nima taqdim qildi-yu, islom bo'lmaganda dunyo qanday tasavvur qilsa bo'lar edi degan tushunchalarni bu fan orqali, bu tushunchalar orqali inshaalloh robbil alamin o'rganib boramiz. Endi islom tarixi borasida qadimdan juda ko'p asarlar, kitoblar yozilgan. Bu kitoblarni qaysi birida ma'lumot juda kuchli, qaysi birida ma'lumot noxolis ekanligini ajratish hali aytganimizdek ilm asosiga o'rnatilishi kerak. Biz islom tariximiz bo'yicha faxrlana oladigan ulamolarimiz, allomalarimizning yozgan kitoblarini ba'zilarini sanab o'tamiz. Sababi bugungi kunda ham, hattoki hozirgi kunda ham tarixchilar bu kitoblardan behojat emas. Barcha tarixchilar albatta albatta shu kitoblarni ko'rib, o'qib, o'rganib, keyin tarix to'g'risida xulosa chiqarishlikka majbur. Hatto g'arb tarixchilari ham. Ular ham tan oladi, bu tarix asarlari dunyoni ko'zini ochgan tarix kitoblar. Mana ulardan bittasi Ibn Kasir rahimahullohni Al-Bidaya va Nihaya degan asarlari bor. O'zi Ibn Kasir mufassir bo'lib tanilganlar, lekin mufassirlikdan avval u kishining tarix borasidagi bu asarlari dunyoga mashhur qilgan. Ibn Kasirning Al-Bidaya va Nihaya asarlari 700-chi, ya'ni Hijriy payg'ambar sallallohu alayhi va sallamdan keyin u o'zlarini davrlarigacha bo'lgan 700 yillik, 7 asrlik tarixni yozganlar. Hali aytganimizdek, bu asarda Al-Bidaya va Nihoyada o'sha siyosiy ahvol, Odam alayhissalomdan insonni yaratilishdan tortib to Rasululloh sallallohu alayhi va sallamgacha bo'lgan davr, Rasululloh sallallohu alayhi va sallam davrlaridagi o'sha siyosiy, iqtisodiy, madaniy ahvol, Payg'ambar alayhissalom kelganlardan keyin bu ahvollarning qay darajaga o'zgarganligi, keyingi to'rt xilofaning davri, keyin Umaviylar, keyin Abbosiylar, keyin o'sha Abbosiylar ag'darilishi davrlarigacha yozgan. Chunki Ibn Kasir davrlari Abbosiylarning xilofati ag'nagan davrga to'g'ri keladi. Hali yangi xilofat kelmagan, o'rtada neytral muddat bo'lib qolgan davrlarga to'g'ri keladi. Buni bu kishi keltirganlar. Yana mashhur e'tiborga molik asarlardan biri Al-Komil fit tarix degan asar, bu Ibn Asirni asarlari. Tarix borasidagi komil ma'lumotlar. Bu kishi ham 600 nechinchi sanagacha bo'lgan davrlarni yozganlar. At-Tabaqatul Kubro Ibn Sa'dni asarlari, bu ham juda ham mashhur kitoblardan. Tarixi Ibn Ishoq, Ibn Ishoqning tarix asarlari bor. Bu musulmon ulamolarimizning tarix borasidagi asarlari. Ansobul Ashrof Balazoriyni asarlari, bu ham juda ham
ajoyib kitoblardan, bunda islom tarixidagi eng mo'tabar shaxsiyatlarning nasablari to'g'risida va ularga nisbatan ularning zamoniga nisbatan ularning rivojlanishi, ilm olishligi va shu mavzularda siyosiy ahvollari, iqtisodiy ahvollari to'g'risiga bahs yuritganlar kuchli kitoblardan biri. Tarixil islom va fiyotul mashohiri val a'lom Imom Zahabiyni asarlari. Bu ham juda mo'tabar kitob hisoblanadi. Bu kitobda taxminan 40 mingga yaqin islom shaxsiyatlarining xarakteristikalari berilgan. Imom Zahabiyni bu kitoblari Tarixil islom degan asarlari shunda shaxsiyat, har bir shaxsiyatni olib, bu shaxsiyat kim, qachon tug'ilgan, nima qilgan, qandoq bo'lgan, qanday jamiyat bilan aralashganligi to'g'risidagi mavzularni zikr qilganda tamoman tarixni yoritgan. Tarix zamon va shaxsiyatlarning o'zaro bog'liqliklari. 40 mingga yaqin shaxsiyatni o'rganib chiqqan, o'ylang, juda katta ish. Tabariyni tarixlari bor, Tarixut Tabariy deb nomlangan juda ham mashhur kitob bu ham. Bu kitobda Tabariyni tarixida san'atga ko'p e'tibor berilgan. Hadis asosida payg'ambar sallallohu alayhi va sallamgacha bo'lgan yoki o'zlari kim haqida rivoyat qilayotgan bo'lsalar, o'sha rivoyatlarni san'atlari bilan keltirgan. Payg'ambar alayhissalomga borish shart emas, tarixning san'at borasida, ya'ni kimdan eshitganlari, u kimdan eshitgani va u kimdan eshitgani va u kim ekanligiga borgan tarixlarni keltirgan Tabariyning rahimahulloh bu mavzudagi gaplari ham tillodan qimmat hisoblanadi. Tarix borasida juda ham katta ish qilganlar. Yana Samaratul Avroq degan kitob bor ekan, Ibn Hujjatul Hamaviyni kitoblari, bu ham tarix bo'yicha juda yaxshi asarlardan. Muqaddimati Ibn Xaldun, Ibn Xaldunni ham tarix borasida asarlari juda mashhur. Ibn Xaldunning ba'zi tarixchilarning ta'rifi bo'yicha tarix faniga asoschilardan biri deb ta'rif beriladi. Tarixni asoschilardan, tarix fani qanday o'rganilishini o'rgatgan zotlardan. Hali aytganimdek, Ibn Xaldun tarixning istilohiy ma'nosiga juda ajoyib ta'riflarni bergan. Shu muqaddimati Ibn Xaldunda bu gaplar bor. Mu'jamul Buldon yoqut Hamaviyni kitoblari ekan, bu ham juda yaxshi asarlardan hisoblanadi. Ana undan keyin bizi zamonamizga kelaman. Bizi zamonamiz ulamolari o'z davrlarida tarixning har jihatidan qarab yangi ilmlarni kashf qilishgan. Muhammad G'azoliy rahimahulloh, bu kishi o'zlari fiqh usiyar, ya'ni sirat, tarixdan fiqh olish mavzusiga atab alohida fan kashf qilganlar. Tarixdan fiqh olish, ya'ni fiqh degani amal olish, tushuncha olish, daqiq nozik joylarini chiqarib tushunish. Juda ham mashhur manfaatlarni bergan, juda ham mashhur kitoblardan biri. Xuddi shu yo'nalishda Ramazon Buti rahimahulloh ham fiqh usirani yozganlar. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallamning dan boshlangan tarixni to xilofatlar davrigacha, undan keyingi davrlargacha ma'lum bir nuqtagacha kelib qanday fiqh olinadi? Masalan, deylik, payg'ambar sallallohu alayhi va sallamning misol uchun deylik, Xiro g'origa chiqishliklari oddiy tarix. Xiro g'origa chiqdilar, o'sha joyda vahiy keldi deb tarixda o'rganadilar. Lekin nima uchun Xiro g'origa chiqib ketdilar? Xiro g'origa chiqib ketishdan maqsad nima edi? Buni nozik daqiq joylarini o'rganishlikka atalgan fan fiqh usira, Ramazon Butiyning asarlari. Islom ummati Ramazon Butiy rahimahullohning bu kitoblari uchun u kishining peshonalaridan o'pishga tayyor. Shunaqangi ajoyib yozganlar. Xo'p, yana Rijalu Hawlar Rasul degan kitob yozgan allomalardan, bu ham zamonamiz allomalaridan Xolid Muhammad Xolid degan kishi. Avval bu Xolid Muhammad Xolid degan kishi, Alloh rahmat qilsin, dastlab hali yuqorida aytganimdek ilmoniylik ko'zoynagi ostida tarixga qaragan zotlardan bo'lganlar. Muhammad G'azoliyga o'xshagan zotlar bilan juda qattiq munoqashalar, juda katta tortishuvlarga qilganlar islom tarixini tanqidida. Dastlab shunaqangi mujodalaga kirishgan odamlardan biri bo'lganlar.
Keyin oxiri tarixni yaxshi o'rganib, samimiy xolis o'rganib, qalblariga Alloh subhanahu va taolo tavfiq hidoyat bergandan keyin o'zlarining yozgan islom tarixiga tanqid nazari bilan yozgan kitoblarining barchasini o'zlari inkor qilganlar. Aytganlarki, men xato noxolis ketgan ekanman deb. Keyin o'sha ko'zlari ochilgandan keyin yangi yo'nalishda kitoblarni yozganlar. Rijal Havlar Rasul degan kitob yozganlar. Bu kitob nihoyatda mo'tabar kitoblardan. Mo'tabar degan ma'noda insonning qalbini sahobalarga bo'lgan muhabbat bilan to'ldirib qo'yadigan kitoblardan biri. Rijal Havlar Rasulni o'qib yig'lamaslikning iloji yo'q. Haqiqatda qoyil tutishganlar. Arab adabiyotidagi san'atlarni ham ko'rsatganlar. Topib, arablar hattoki lol qoladigan lug'atlar bilan yozganlar. Ya'ni Rasul atrofidagi yigitlar, Rasul atrofidagi erkaklar deb. Keyin Rasul atrofidagi ayollar deb ham ba'zi kitoblarni yozilgan. Bu ham tarixga o'zicha o'zgacha yondashish. Xo'p, keyin Mahmud Shokir rahimahulloh yaqinda o'tdi bu kishi. Bu kishini ham adashmasam 22 jildlik Tarixul Islom degan kitoblari bor. Islom tarixi. U kishi ham o'sha qadimgi hali yuqorida sanab o'tganimiz tarix asarlaridan foydalanib, o'sha uslublarni o'zlariga olib, hozirgi zamonaviy nazar bilan, zamonaviy tushunchalarni bilan tarixni yoritganlar. O'sha Rasululloh sallallohu alayhi vasallam davrlari, 4 chahoriyor davri, har bitta davrlarni alohida kitob qilganlar. 22 ta kitob bo'lgan. O'sha Umaviylar, Abbosiylar davri, keyin o'sha xalifasizlik, Ibn Taymiyalar davri, Zahabiy Ibn Kasirlar davri, ana undan keyin Usmoniylik yoki undan o'sha davrlardagi Mamlukiylar, Saljuqiylar, Saljuqiylardan keyin Usmoniylarni ro'paraga kelishi, keyin Tatarlarning musulmonlarga hujumi, Mo'g'ullarning hujumi, Amir Temurlar haqlarida kitob juda ham katta bahoga ega. Hatto bugungi kunni musulmon ulamolarini ajib bir ta'rifi bor. Kimning kutubxonasi Mahmud Shokirning Tarixul Islom kitobisiz bo'lsa, uning kutubxonasi noqis ekan deyishgan. Shunaqa ajoyib kitob. Keyin Saljuqiylarda keyin Usmoniylar, Usmoniylarning to o'sha 1924-yildagi suqutigacha bo'lgan davr, suqut davridagi ba'zi davlatlarning siyosiy ma'nodagi uzoqni ko'ra olmasliklari, shaxsiy oilalar to'g'risidagi tushunchalar va boshqa juda ko'p narsalarni ochib tashaganlar. Hatto ba'zi sirlarni ochay. U kishining o'sha 22 jildlik kitoblarida 2 jild yo'q. Bosuvga ruxsat berilmagan. Hozir ham yo'q. Kitobda bor, masalan, kitoblarini PDF formatini internetdan ko'chirib olasiz. 2 jild yo'q. Qo'lyozmadan chiqarishmagan. 2 jild Saud oilasining taxtga kelishligi, Usmoniy xilofatda ag'darilish davriga to'g'ri keladi. Suriya hukumatining, Asad hukumatining o'sha dadasining dunyo o'sha Suriyani qo'lga olish, o'ziga shaxsiy davlat sifatida olish davrlariga atalgan kitob ruxsat berilmagan. U tarix vaqti kelib ochiladi. Alloh nasib qilsa, duo qilib turinglar, umrimiz yetsa bu suhbatlarni ham davom qilsin Alloh taolo. Balki aytarmiz, lekin buni yozishimiz kerak. Hazrat bizni o'zimizni ustoz Alloh rahmat qilsin, joylarini jannat qilsin, shijoatlariga, shahidlarni, mujohidlarni ajrini bersin. Tarix to'g'risida juda katta tashvish qilardilar. Biz hamma narsada asar yozdik, hamma narsaga harakat qildik. Tarix to'g'risida ham yozishimiz kerak derdilar va umrlarini oxirida yozib, uni chiqishini u kishini dunyoda ko'rishlari nasib bo'lmadi. Keyin undan keyin o'g'illari Hafizahulloh Ismoilxon Hafizahulloh buni harakatini qildilar va tarix islom tarixi to'g'risida kitoblari chiqdi. Lekin hadis va hayotning ichida xilofolarning hayotlari o'sha ba'zi jihatlarga juda qattiq e'tibor qilganlar va tarix to'g'risida ancha-muncha narsani yozganlar. Tarixning o'zini qo'lga olib katta bitta mavsu'iy qilib ensiklopedik asar sifatida yozishlikni qasd qilganlar. Biz maslahat ham qilgan edik, maslahat ham qilib ma'lum tatavvur davrlarni o'rtaga qo'yib qilamiz deganlar. O'shani biz niyatimiz bor, Alloh nasib qilsa va bu tarix bo'yicha
taxassusi bor, ilmi bor odamlardan ham iltimosimiz, qilishimiz kerak. Biz xalqimizning kelajagini ko'rish uchun tariximizni albatta o'zimiz tilimizga o'girishimiz kerak. O'sha Mahmud Shokirni shu tarix islom kitoblari shunaqangi nodir bebaho kitoblardan biri hisoblanadi. Xullas, dastlabki tushunchalar to'g'risida yana chuqur kirishlikka ehtiyoj yo'q deb o'ylayman. Hozircha tushunganimiz, bilganimiz, bilishimiz kerak bo'lgan jihatlarimiz shulardan iborat. Alloh subhanahu va taolo islom tarixini yaxshi o'rganishimizda o'zi madadkor bo'lsin. Demak, yuqorida aytganimizdek, islom tarixiga nazar solishda nimalar muhim ekanligini yuqorida sanab o'tdim. Biz islom tarixidagi aqidani bilishimiz, islom tarixini maydonga chiqqan paytida uni dunyo hazorasi bilan, dunyo sivilizatsiyasi bilan maydonda to'qnashganligi va o'ziga muvofiq bo'lgan aqidaga, islom aqidasiga muvofiq bo'lgan falsafalarni qaror topganligini bilishimiz shart va iqtisodni bilishimiz shart, islom iqtisodini, siyosiy ahvollarni bilishimiz shart. Shuni bilganimizdan keyin tarixiy shaxslarga berayotgan bahoyimizni adashmaymiz. Bitta misol keltiraman. Misol uchun deylik, Imom Maturidiy rahimahulloh to'g'rilarida bugungi kunda e'tibor berayotgan bo'lsangiz, har turli gaplarni gapirayotgan shoshqaloq odamlar bor. Ular tarix maydonida, tarix maydonidagi mujodalalarda islomning ilk aqidasini keyingi falsafalar hujum qilgan davrni o'rganmasdan turib Imom Maturidiyni tanqid qilishyapti. Eng katta xatolari shu. Nimaga? Chunki Imom Maturidiy yashagan davr futuhotlar kengaygan davr, juda katta shaharlar fath bo'lgan, Misr fath bo'lgan, Fors, Rim fath bo'lgan, Yunon falsafalari islom aqidasiga hujum qilayotgan davrda islomning aqidasini falsafiy jihatdan himoya qiladigan zotlar Imom Maturidiy, Imom Ash'ariyga o'xshagan zotlar bo'lgan. Bular bo'lmaganda edi islomning aqidaviy maydondagi kuchini ular sindirib tashlashardi. O'sha sindirishi mumkin bo'lgan dushmanga bular asl aqidalarning falsafiy jihatdan ham kuchi yeta olishligini isbotlagan odamlar bo'lgan. O'shani bilmaganligi uchun yoki bilib bilmaslikka olganligi uchun Imom Maturidiyga o'xshagan zotlarga ta'na toshini otayotgan beodob, axloqsiz odamlar bor. O'sha odamlarni bir jihatdan shu ma'noda xatolari, ikkinchi jihatdan islom tarixiga xiyonat qilgan ba'zi ideologiyalarni aynan Usmoniylar davlatining Maturidiy ekanligi asosida bugungi kunda o'sha xoin ideologiyalarga xizmat qilayotganlar Imom Maturidiyni so'kishyapti. Nima uchun? Chunki ular o'rnatgan falsafa, ular o'rnatgan ideologiya Usmoniylikni ag'darishlik uchun Yevropaga xizmat qilib bergan ideologiya edi. Xoh tan olsin, xoh tan olishmasin, bor haqiqat bu. Shuning uchun Imom Maturidiyga hujum qilishyapti. Buni pastda yurgan o'yinchoq, qo'g'irchoqlar bilmasligi mumkin. Ular aytyapti, biz qilyapmiz deyish mumkin. Yuqorida gap shu. Imom Maturidiy aqidasida 700 yil islom ummatini boshida turgan islomiy davlat, Usmoniylar davlati, 15-16 yaqin 20 ga yaqin davlatni o'z tasarrufida ushlagan davlat Maturidiy aqidasida bo'lgan. Buni Al-Maturidiyya laysa min ahli sunna deb yozgan ba'zi odamlarni gapiga aldanmaslik kerak. Mana tarixni bilishimizning nozik nuqtalari shu. Demak, ularni bilganimizdan keyin biz bilamizki, ha, demak bu joyda asl maqsad siyosiy maqsad. Siyosiy maqsad bilangina Imom Maturidiyga hujum qilinyapti deymiz. Yoki Shoraviylarda sotsialistik iqtisod bo'yicha islomni sindirmoqchi bo'lganlar iqtisodiy tomondan islomga tuhmat qilsa aytamizki, ha, bularda deymiz iqtisodiy maqsad bor. Lenin nima degan? Hamma boylardan pulni olamiz, kambag'allarga beramiz degan. Hamma boylardan pulni olgan, kambag'allarga bermagan.
Hamma pulni Germaniyaga tashigan. Misol uchun. Lekin islom iqtisodini ko'rsangiz, islom musulmonlar fath qilgan Samarqand, Buxoro dunyoning eng muhtasham joylariga aylangan. Samarqand sayqali ro'yi zaminas degan baytga aylangan. Samarqand dunyoning sayqali bo'lgan. Nimaga? Topilgan mablag' Samarqandni o'ziga saplangan. Madina, Makka o'sha holda turavergan. Madina, Makka, Makka Madinalarni rivojlanishi keyin oxirgi asrlarda bo'ldi. Dastlab qandoq bo'lsa o'shandoq o'zini iqtisodi bilan, o'zini tijorati bilan yashagan. Hech qachon Buxorodagi pulni Makkaga olib ketilmagan. Misrdagi mablag'ni Makkaga olib ketilmagan. Har kimga o'zini zakotini o'ziga bergan. Demak, mana o'sha biz bilib tarixni bilish oqibatida islom tarixiga ta'na toshini otayotgan o'zini faylasuf doktor deyatganlarni tuhmatlarini qayerdan boshlanganini bilamiz. Yoki Imom Maturidiyga tuhmat toshini otayotganlarning kimga nima uchun xizmat qilayotganligini bilamiz. Buning natijalariga Alloh subhanahu taolo tavfiq bersa, kelajakda to'xtalamiz. Menimcha men aytmoqchi bo'lgan gaplarim taxminan shulardan iborat edi. Menimcha qolib ketmadi shekilli. Kitoblarni aytdik. Alloh nasib qilsa kelajakda endi har bir tarixning mehvarini bir joyga jamlab, o'sha tarix bo'yicha inshaalloh suhbatlashamiz. Alloh subhanahu taolo aytgan gaplarimizga amal qilishimizga tavfiq bersin. O'zini diniga xizmat qiladigan va bu xizmatlarni o'zining nazdida qabul bo'ladigan xizmatlar bo'lishini nasib qilsin. Qilayotgan amallarimizni mezonda yaxshilik tarafida tosh bosadigan amallardan qilishini nasib qilsin. Ustozlarimizning barchalarini Alloh taolo o'z rahmatiga olsin, xususan Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf rahimahullohni o'z rahmatiga olgan bo'lsin. Bu zotni qilgan xizmatlarini o'zlariga zahiriy oxirat qilsin. Ota-onalarini ham, ul zotni ustozlarini ham Alloh taolo bo'ladigan savoblardan bahramand qilsin. Subhanakallohumma va bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta va nastag'firuk va natubu ilayk va akhiru da'vana anil hamdulillahi robbil alamin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Endi nasib bo'lsa savollarga javob berishga o'tamiz. Qani? Bismillahir rohmanir rohim. Juda ko'p azizlarimiz, assalomu alaykum. Va alaykum assalom va rahmatulloh. Assalomu alaykum ustoz. Va alaykum assalom. Plagiat, ya'ni asl bo'lmagan, nomi o'zlashtirilgan narsalarni sotish mumkinmi? Masalan, Rolex soatlari, Samsung aksessuarlari, shularni asl emasligini aytib sotsa bo'ladi. Xo'p, bu narsalar to'g'risida o'zi bizni islom fiqhimizda keyinroq zamon davr o'tishligidan keyin nomlar ya'ni muallif huquqi yuzaga chiqqandan keyin yuzaga kelgan mavzulardan hisoblanadi. Dastlab payg'ambar sollallohu alayhi vasallam davrlarida, undan keyingi davrlarda ancha muddat bu mavzular o'rtaga chiqmagan. To'g'rirog'i butun dunyoga asosiy yangiliklarni, ilmiy kashfiyotlarni, ilmiy haqiqatlarni, ilmiy manfaatlarni islom ummati taqdim qilgan. Osmonga uchish to'g'risidagi eng birinchi uringanlar musulmonlar, atir sohasida eng katta ishlarni qilgan musulmonlar, dehqonchilik sohasida eng katta ishlarni qilgan musulmonlar, virus nimaligini topganlar musulmonlar, yo'l ishlari bo'yicha katta ishlarni qilgan, ko'chalarni yoritishlik, dehqonchilikdagi ekinlarni bir joydan ikkinchi joyga olib borib ko'chirishlik, boshqa-boshqa bu soha bo'yicha kashfiyotlarning hammasini musulmonlar qilib xalqqa shunday taqdim qilishgan. Keyinchalik Yevropa Andalusiyani musulmonlardan ya'ni musulmonlarni Andalusiyadan quvib chiqarib o'ldirib qotilligini qilishgandan keyin islom ulamolari qoldirgan merosdan foydalanib deyarli juda ko'p kashfiyotlarni o'zlarining nomlaridan mualliflik huquqi sifatida tashkil qilishgan va davr zamon bugunga kelib bu narsani zaruratlardan deb qoldi. Endi fiqh ulamolar fiqhiy istilohlarda bu mavzularga ham alohida vaqt ajratib, ijtihod jamiyatlari bu mavzu bo'yicha ikki xil gapni gapirishdi. Biri mualliflik huquqlarini moddiy ma'nodagi mualliflik huquqlarida barcha
joizligini, ya'ni mualliflik huquqini bir kishi o'zini nomi bilan ya'ni patentlab qo'yishligini, joizligini, boshqalar bundan so'ramasdan tarqatishligi harom ekanligini ta'kidlashdi. Ikkinchi bir toifa ulamolar buni mualliflik huquqi degan narsa yo'q, insoniyatga foydalanish uchun topshirsa bo'ladi deyishdi. Bu joydagi ixtiloflarni biz oladiganimiz imkon qadar bu mualliflik huquqini moddiy ma'nodagisini rioya qilishimiz kerak. Rolex soatimi? Rolex soatini biz mabodo o'zimiz ishlab chiqaradigan bo'lsak, uni otini Rolex deb qo'yib sotishligimiz to'g'ri emas. Boshqa nomni qo'yib sotish kerak. Yana bu joyda bizni achinadigan tomonlarimizdan bittasi, biz qandaydir iste'molchi bo'lib qoldik. Iste'molchi faqat biz olib kelib boshqalar qilgan narsalarni olib kelib sotishdan boshqasiga yaramadik. Biz o'sha Rolex'ni o'rniga Rolex'ga o'xshagan yaxshi narsa ishlab chiqarishga harakat qilishimiz kerak. Ichimizda bor qobiliyatli insonlar, o'shalar orqali yaxshilik, sifatli narsalarga urinishimiz kerak. Bozor sifatli narsa bilan yutadi. Har doim sifatsiz narsaning umri qisqa bo'ladi. Oz muddatdan keyin u bozorda turib bera olmaydi, bardosh bera olmaydi. Sifat baribir bozorda qoladi. O'shaning uchun shu narsaga urinish kerak. Endi boshqa odamlar ishlab chiqqan narsa plagiat bo'lsa, ya'ni ko'chirilgan, undan ko'chirib soxta sifatda qilingan bo'lsa, uni olib sotsa bo'ladimi desa, vallohu alam buni sotsa bo'ladi. Chunki buni faqat soxta ekanligini, ya'ni haqiqiy original emas ekanligini aytib sotishlikda muammo yo'q, u chiqqan narsa olib sotishlikda muammo yo'q. Lekin buni o'sha Rolex'ni patent qilgan kompaniyalar agar jinoiy javobgarlikka tortadigan doira bo'ladigan bo'lsa, buni qilmagan ma'qul. Bu borasida ham ulamolarni ogohlantirishi bor, chunki orqasidan katta zarar kelib chiqadi. Shuning uchun endi qarab inson o'zini holatiga qarab tutish kerak. Agar shu soxtalariga hech kim indamasa, bemalol sotilayotgan bo'lsa, u nomni patentlagan kompaniyalar uni jinoiy javobgarlikka tortmayotgan, tortmaydigan bo'lsa, sotishlikda zarar yo'q. Xo'p. Hozir tarjima qilingan kitoblardan, hazratimiznikidan boshqa qaysi kitoblardan islom tarixini o'rganishni tavsiya qilasiz? Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning tarixlari haqida ham shu savol. Xo'p, Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning tarixlari to'g'risida hazratning o'sha hadis va hayot kitoblari, boshqa ya'ni shunga o'xshagan tarix, islom tarixi to'g'risidagi kitoblari juda mo'tabar, e'tiborli kitoblardan. Chunki hazrat sahih, zaif ma'nolarga e'tibor qattiq qaratardilar. Undan tashqari Alihan Tora Sohuniyni Tarix Muhammadiy degan kitoblari bor. Bu ham juda yaxshi kitoblardan. Ilk boshlang'ich tushunchalar uchun juda yaxshi ma'lumotlar bor. Keyin Saodat asr qissalari bor. Lutfi Qozonchimi o'sha kishining kitoblari. Bu ham yaxshi ma'qul kitob. Bizni hamdarsimiz, ustoz, olim birodarlarimizdan Abdulazim domlamiz borlar. Bu kishi buni tahririga mas'ul bo'lganlar. Va sirat mavzusida bu kishi mutaxassis bo'lganlar. Hazrat ham juda hurmat qilardilar va bu kishiga juda ko'p vazifalarni yuklardilar. Sirat to'g'risidagi asarlarga shu kishini muharrir qilardilar. Ashi Saodat asri qissalarini ham bu kishining tahriri ostida oxiri yangi bosmaga tayyorgarlik qilingandi, menimchalik bosmadan chiqmadi. U ham chiqib qolsa kerak. Ichida ba'zi narsalar o'tib ketganligi to'g'risida o'zlari ham aytganlar. O'sha kitoblarni ham o'qisa bo'ladi. Faqat fiqhiy nimadir olish ma'nosida baribir albatta ustozlardan maslahat olish kerak. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Islom tarixi haqida, umuman islomiy ilmlarning barchasi haqida ham ayrim masjid imomlari kitoblarida yozilmagan ma'lumotlardan kitoblarda yozilgan ma'lumotlardan boshqacha qilib ma'ruza qilyaptilar. Ilmdan biroz uzoqdagi odamlar esa bu ma'lumotlardan ikkilanib qolyapti. Bunday paytda ommi xalq nima qilish kerak? Shunday paytda o'ziga yaqin masjidga ham bormasdan ilmiy saviyasi yaxshi imomi bor masjidga borsa bo'ladimi? Endi savol juda umumiy ekan. Bu savolga qaysi imom, qaysi mavzuda, qanday xato gap gapiryapti, nima uchun u xatoni tushyapti? U xato deb aytganimiz, siz bilan biz aytayotgan xato asli xatomi, xato emasmi, ularni barchasini o'rganib chiqishimiz kerak. Ana undan keyin javob berishimiz oson bo'ladi. Lekin ilmiy ma'noda
masjiddagi jumalarimizdagi vaqtlar juda qisqa. U joyda odob axloqqa, targ'ib tarhibga, ba'zi aqidaviy masalalarga, botil aqidalarga, zardiyalar mavzusida suhbatlarga zo'r ulguriladi. Tarix juda katta fan. Tarixni o'sha boshlang'ich tarixdan boshlab bugungacha bo'lgan davrlarni albatta kitoblardan o'qib, o'rganib, ko'proq izlanish kerak. Kunlik vazifa qilinsa inshaalloh maqsad hosil bo'ladi. Domla, ixtiloflar haqida ham mavzu bo'lsa yaxshi bo'lardi deb taklif bildirishdi. Inshaalloh o'sha tarix mobaynida Alloh nasib qilsa qilamiz va o'zi ixtiloflarga alohida to'xtalish anaqamiz ham bor, maqsadlarimiz bor. Ixtilof mavzusi islomning eng katta og'riqli nuqtalaridan, islom ummatini payg'ambar sallallohu alayhi va sallamga Alloh subhanahu va taolo ne'mat sifatida dinni bergandan keyin to bugunga qadar yerda yer yuzida islom ummati nomi bilan turishligi bu ilohiy mo'jiza xolos. Tarixchilar, islom tarixchilari aytadiki, payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamdan keyin 40 yil muddat islom cho'qqiga chiqqan. 40 yildan keyin bugunga qadar pastlab keladi. Muhammad G'azoliyni o'sha fiqh siralaridagi aytgan gaplardan biri. Men deydilar, islom tarixini o'rganib deydilar, islom tarixining kulminatsiyaga, eng cho'qqiga chiqqan davrini 40 yil dedim deganlar. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallamdan keyin to 4-chi xalifa Imom Ali radhiyallohu anhu dan keyin Imom Hasan, Imom Husayn alayhi vasallamlargacha bo'lgan davrda cho'qqiga chiqqan. Usmon radhiyallohu anhuga nisbatan fitna bo'lgandan keyin o'sha davrlarda, ya'ni Hazrat Ali ham ozgina muddat, Hazrat Imom Hasan, Imom Husaynlarning ham davrlari ozgina davr. Ana undan keyin ixtiloflarning kasofati bilan islom faqat pastga tushgan. Ya'ni islomning iqtisodiy, siyosiy ahvoli 1400 yildan beri pastlab kelayotgan islom yer yuzida islom nomi bilan turibdi. Bu islomning ilohiy ta'limot ekanligiga eng katta mo'jizalardan bittasi hisoblanadi. SSRdek katta davlat bir kunda pastga tushishi bilan yo'q bo'ldi. Yo'q, go'ri ham qolmadi. Vaholanki 70 yil atrofida u cho'qqiga chiqqan edi. Pastga tushishi bilan yo'q bo'ldi. Yer yuzida yo'q bo'lib qoldi. Ya'ni ba'zi bir joylarda bor sovet tuzumining ideologiyasi, lekin bizda yo'q, tamom bo'ldi. Endi qaytib tiklanishligini umid ham qilmaydi ko'pchilik. Harakat ham qilmaydi, chunki o'zi buni hamma bilib bo'ldi. Botil bir yo'nalish ekanligini. Rim 1500 yil yer yuzida turgan. Yo'qolgandan keyin nom nishoni qolmadi. Yozuvlari qolgani yo'q. Hech narsasi qolgani yo'q. Chunki insonlar o'zi topib, o'zi o'ylab chiqqan tuzumlar bo'lgani uchun. Lekin islom, qaytaraman, Muhammad G'azoliyning tahqiqi bilan, u kishining aytgan gaplari bilan shundayki, 40 yil cho'qqiga chiqdi, 40 yildan keyin 1400 yildan beri pastga tushib kelamiz. Lekin hali ham yer yuzida islom yer yuzining ikkinchi dini sifatida turadi, ya'ni son jihatidan. Lekin yashovchanligi, pokizaligi, odamni o'ziga jalb qilishligi ma'nosida baribir birinchi din hisoblanadi. Shularning islomning ichidagi ixtiloflar islomni inqirozga uchrashligining asosiy omillaridir. Buni dushman ham yaxshi biladi. Shuning uchun ixtilofga katta pul tikadi. Juda katta pul tikib, ixtilof qiladigan odamlarni orqasidan pushlaydi, qo'ltig'iga suv purkaydi. Ana o'shalar kerak ular uchun. U xohlang o'sha Rasululloh sallallohu alayhi vasallam davrlaridan keyingi, Hazrat Ali davridan keyingi shiyalik bo'lsin, o'sha atrofdagi xavorijilik bo'lsin, barchasining orqasida islomga dushman bo'lgan toifalarning mablag', ya'ni moral, ma'naviy ma'nodagi suyanchig'i orqali ular islomni ichida ixtiloflar qilishgan. Inshaalloh bu mavzularda to'xtalamiz. Ahli sunna val jamoagina bu doirada islomning davomiyligiga asosiy sabab. Ahli sunna bor ekan inshaalloh yer yuzida ixtilof qilganlarning ixtilofi bu ummatning g'olib bo'lishligini oldin to'solmaydi. Hazrati Imom Molik yo Ahmad ibn Hanbal bo'lsalar kerak, radhiyallohu anhu aytganlarki,
Ahli bid'atga qarshi kurash Alloh yo'lida jihoddan ustun turadi deganlar. Alloh yo'lidagi jihod, qurol ko'tarib, jangga chiqib, o'zini o'limga ro'baro qilgandan ustun turadi ahli bid'at bilan kurashish deganlar. Chunki ahli bid'at islomni ichidan turib yemiradi. Oyat gapiryapman men, hadis gapiryapman men, sahih oyatlarni gapiryapman degan bid'atchilarning kasofati islomga qattiq katta bo'ladi. Unga aldanmaslik kerak. Men o'rni kelganda aytib ketay, ba'zi o'rinlarda bizga savollar kelyapti. Nima emish, anu Misrdagi bitta bola faqat sahih hadis keltiradi-yu, faqat sahih oyatlarni keltiradi. Nima uchun uni noto'g'ri deyishimiz kerak, bid'atchi deyishimiz kerak, deyishyapti. Qur'oni Karimdan bir oyatni keltirsam, men o'sha oyatni keltirganligim uchun haq bo'lib qolavermayman. Hazrat Aliga yana qaytarib aytaramiz. Hazrat Ali radhiyallohu anhu ga qarshi chiqqan xavorijlar oyat keltirgan edi. Inil hukmu illa lillah deyishgan edi. Hukm faqat Allohnikidir deyishgan edi. Oyat keltirgan edi. Mana hozirga aytsamki, la taqrabus solata desam, namozga yaqinlashmanglar desamda orqasidan namoz o'qimanglar, namozga yaqinlashib yurmanglar deb shuni atrofiga mavzuni keltirib oxirida yana la taqrabus solata degan Alloh taolo namozga yaqinlashmanglar degan deb oyat keltirsam men haq bo'lmayman. Mendan bilgan odam so'raydi, oyatning davomini o'qi deydi. Va antum sukaro bor. Mast holatinglarda namozga yaqinlashmanglar degan. Favailul lil musallin. Namozxonlarga Alloh jahannam bo'lsin. Namoz o'qimanglar, Allohning jahannami bo'lsin desam, oyat keltiryapman men. Buni eshitib turib, bu odam oyat keltiryapti, bu haq yo'ldagi odam haqni gapiryapti degan bir hech narsani tushunmaydigan johil odamning gapi bilan ahli bid'atni haq deya olmaymiz. Favailul lil musallin alladina hum an salatihim sahunni o'qi davomidan deymiz. Bu boradagi hadislarni keltirib, salaf nima degan bunga deymiz. Mujtahid imomlarimiz nima degan deymiz. Ularni bilmasdan turib eshitib olib oyat keltiryapti ekan bu, hadis keltiryapti ekan deb bid'atchining ahli fitnaning ixtilofni urug'ini sepiyotgan bir fitnachining gapiga aldanmaslik kerak. Najot nimada? Najot ahli sunna val jamoani ittifoq qilgan ulamolarga ergashishida, mazhabga ergashishida to'g'riroq. Mazhabdan chiqishlikka da'vat qilayotganlarning bugungi kundagi barchasi ahli bid'at. Ularni ixtilof qilayotgan ummat ichidagi buzg'unchilar deb atash kerak va ulardan ehtiyot bo'lish kerak. Mavzu sal jiddiy bo'lganligi uchun ozgina bu mavzuga hozir ko'proq to'xtalishga zarurat sezdim, shuning uchun gapirdim. Inshaalloh savol bergan birodarimizga ham rahmat. Inshaalloh kelajakda bu ixtiloflar to'g'risida har mavzuyimizda inshaalloh to'xtalib o'tamiz. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom rahmatulloh. Shayx Mustafa al-Bug'o degan odamning 40 hadis sharhi degan asari bor ekan. U o'zbek tiliga tarjima qilinib, Play Marketga qo'yilgan ekan. Har bir hadisni batafsil sharhlab chiqqan ekan. Shuni o'qisa bo'ladim. Endi kitob nimani o'qimaganman? O'qimagan kitobimni ayta olmayman. Iloji boricha u kitobni o'zini olib, atrofingizda ahli mazhab bo'lgan, mazhabga ergashgan, mo'tabar ustozi tayini bor, mutadil, vasat ulamolarga borib ko'rsatib olganingiz ma'qul, ko'rsatib. Yana bitta narsani shu yerda ajratish kerak. Hadisi shariflar, oyati karimalardagi targ'ib tarhibga tegishli, ya'ni ota-onaga yaxshilik qilish, odob-axloqqa tegishli, hayoli bo'lish, ibodatlarni vaqtida o'qish, shunga o'xshagan mavzularga tegishli gaplarda ixtilof yo'q. Ularni hamma amal qilib ketishligida muammo yo'q. Lekin hadisdan fiqhiy mavzu olish kerak bo'lib qolsa, aqidaviy bir tushuncha olish kerak bo'lib qolsa, kishi o'zi o'qib turib, o'sha bo'yicha davom etib ketish to'g'ri emas. Nozik nuqta shu. Ajratib olish kerak bo'lgan nuqta shu. Bir hadisni o'qidingiz, ota-onaga yaxshilik qil deyaptimi? Hech kimdan so'rab o'tirmaysiz, ota-onaga yaxshilik qilaverasiz. Ota-onaga yaxshilik qilmagan odamga falon azoblar bor desa, buni o'zingizga ham ibrat sifatida olasiz, kimgadir aytsangiz ham bo'laveradi. Muammosi yo'q, hadis sahih, shu gapni gapiraverasiz. Payg'ambar alayhissalom aytgan, ota-onaga yaxshilik qil deyapti, yoki falon degan, bu gaplarga gap yo'q. Lekin
Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam jihad qil deyaptilar. Oyati karimada mushriklarni o'ldir deyapti Alloh taolo. Qani ketdik deb qo'lga qurol olib Suriyaga ketib olishlik, bu ayni jaholat bu. Mana bu mavzularga kelgan paytida ulamolardan so'rash kerak. Ahli ilmlardan so'rash kerak. Bu oyat nima uchun qatta nozil bo'lgan? Hozirgi kunga to'g'ri keladimi? Hozirgi vaziyatga tushadimi deb so'rash kerak. Ana undan keyin u mavzuga amal qilish qilmaslik to'g'risida asl hukmlar keyin ro'baroga chiqadi. Tushunarli bo'lsa kerak inshaalloh. Aha. 8-mart tarixi haqida aytsangiz, oldindan rahmat. 8-mart tarixi to'g'risida Germaniyadagi o'sha fohishalarning o'zlariga nisbatan alohida bayram qilishligi to'g'risidagi gaplarni gapirganlar bor. Bu to'g'risida har turli fikrlar, holatlar bor. Bu mavzu o'sha oti ismiga kelmayapti. Germaniyalik bir fohisha ayolni tashabbusi bilan o'sha kunda bizga bayram qilib berasizlar degan mavzusiga aloqador gap. Tarixi xunuk xullas. Islom tarixida ayolga bo'lgan hurmat shu qadar ulug'ki, u ayolni 8-mart kuni tabriklab qo'yib, 9-mart kuni unga aspal yotqizishlikni buyurmaydi. Islom ayolni tug'ilgandan to vafot topguncha, vafot topgandan keyin ham hurmat qilishlikni buyuradi. Islom tushunchasiga ko'ra, ayollarga xizmat qilishlik, hurmat qilishlik mavzusi boshqa g'arb madaniyatlaridan ko'ra ustun turadi. O'sha mavzuga e'tibor berganimiz ma'qul. Aha. Assalomu alaykum ustoz. Ramzon, asr, shom va xufton namozlarini farzini yakka o'zi o'qiganda ovozini chiqarmay o'qisa bo'ladimi? Javob uchun oldindan rahmat. Yakka o'qigan odamda ixtiyor o'zida. Xohlasa ovoz chiqarib o'qiydi ovoz chiqaradigan namozlarni, xohlamasa maxfiy o'qishi ham mumkin. Assalomu alaykum ustoz. Ustoz, uy to'yi qilishlik va bu marosimda berilgan hadiyalarni olishlik joizmi? Javobingiz uchun oldindan rahmat, Alloh rozi bo'lsin. Albatta, hazratning kitoblari bor edi, nomi esimda yo'q. O'sha ihsonlar, ya'ni munosabatlar bilan dasturxon yozish to'g'risida. O'sha munosabatlar ichida safardan qaytgandagi munosabat bor. Uyga yangi manzil makonga ko'chib chiqqandagi munosabatlar ham bor. Bularning har bittasining o'zining nomi bor. O'sha nom bilan yangi uy qurganda borib mehmon qilib chaqirishligi bor. Inshaalloh yaxshilarning duosini olish, yangi manzilga ko'chganligi mavzusida bor. Endi sovg'a hadiya qilsa, u ham yaxshi. Yangi manzilga borganga sovg'a hadiya olib borsa, u ham yaxshi. Bu musulmonlar o'rtasida hadiyalashuv, tahaddu tahabbu deganlar payg'ambar alayhisalom. Hadiyalashinglar o'zaro, bir-biringizga hadiya berib turinglar, muhabbatlashasizlar deganlar. O'sha ma'noda demak bo'laveradi. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Birinchi qadada attahiyotdan keyin Allohumma solli ala deb qo'ysa, namoz oxirida sajdai sahv qiladimi? U qadada qaysi miqdorda o'qiganda sajdai sahv vojib bo'ladi desa, bir ma'noni tamomila tugal holatga keltirib o'qib qo'ysa, o'shanda sajdai sahv bo'ladi. Allohumma solli ala desa, mavzu tugamaydi. Allohumma solli ala Muhammad desa, demak ana shu paytida sajdai sahv qilishlik vojib bo'ladi. Ana bitta ma'no mukammal bo'lgan jumla tuzganligi uchun oxirida sajdai sahv qiladi. Allohumma solli ala desa, esiga tushib turib ketsa, sajdai sahv qilmaydi. Mahmud Shokirning Tarixul Islom kitobini qayerdan topsa bo'ladi? Bizda endi bilmadim, men internetda qidirsangiz bo'ladi. Tarixul Islom Limahmud Shakir deb qidirsangiz, PDF deb yozsangiz chiqadi. Misrdagi ma'razlarda kitob naqalarda sotiladi u kitob. Juda mashhur kitob, uni surishtirib topsa bo'ladi. Ustoz Ismoil Muhammad Yusuf Hafizohulloh chop ettirgan Islom tarixi haqida batafsilroq aytib bersangiz, rahmat. Bu to'g'risida qanaqa batafsil aytaman, endi kitobni olib o'qish kerak. Uni taqdimotini ham qildik, o'sha taqdimotlarini ham ko'rish kerak. Uni olib o'qilgani yaxshi, uning ichida ma'lum bir mavzularga tarix mavzusida e'tibor qaratilgan.
Endi batafsil gapirish uchun mavzuni yangitdan ochish kerak. Inshaalloh uni o'qilganda ma'lum ma'qulroq olib o'qilganda o'zi. Asr namozidan tashqari 4 mahal namozda 12 rakat sunnat namozi o'qilsa yaxshi bo'ladi deyilyapti. Ustoz, nima deb niyat qilib o'qiladi oldindan rahmat. O 12 rakat sunnatlarni sunnati ravotib deyiladi. Bomdod namozida 2 rakat, peshin namozida avvalda 4 rakat, 6 rakat bo'ldi. Peshindan keyin yana 2 rakat sunnat o'qiladi. 8 rakat bo'ldi. Keyin shomdan keyin 2 rakat 10 rakat bo'ldi. Xutbadan keyin 2 rakat sunnat 12 rakat bo'ldi. Shuni ravotib sunnatlardan deyiladi. Ulamolar rahimallohu imro'an degan gap bilan boshlangan hadislarni to'plashgan. Alloh taolo bir yigitga, bir kishiga rahim qilsin, ya'ni bir kishiga rahim qilsin deb payg'ambar alayhissalom duo qilganlarida orqasida ko'p gaplarni gapirganlar. Shulardan bitta mavzuda shu ravotiblarni o'qiganlarni Alloh rahim qilsin degan mavzulari ham bor. I asrdan oldingi 4 rakat ham shu rahimallohu imro'an hadisining ostida kelgan. Ravotib sunnatlarni payg'ambar sallallohu alayhi vasallam doimiy o'qiganliklariga dalolat qiladi. Illa bir mavzular bo'lib qolsa, ba'zi o'rinlarda o'qimaganliklari bor. U sunnatlarni ba'zi odamlar o'sha biz yuqorida ishora qilganimiz ixtilofga ishqivoz bo'lgan xolif to'g'roq maqoliga amal qilishlikka moyil bo'lgan odamlar peshinning avvalgi 4 rakat sunnati yo'q, jumaning avvalgi 4 rakat sunnati yo'q, o'zi 4 rakatlik sunnat yo'q, hadis sahihlar sahih hadislarda faqat 2 rakat kelgan degan gaplarni qo'zg'ashyapti ekan, bu yerda eshityapmiz. Bekor gap bularning gapi. Hammasiga hadis dalillar bor. U dalillarni mujtahidlar olishgan va mujtahidga yetib borgan dalil sahih hisoblanadi. Mujtahid bir, ya'ni mujtahid maqomiga ko'tarilgandan keyin odam ma'lum bir manbaga ega bo'ladi. U bir hadisni olib, unga amal qilishlikni aytsa, o'sha amal mujtahidning nazarida sahih bo'ladi. Mujtahid qayoqda-yu, bugungi kundagi aljirayotgan u beodob qayoqda? Abu Hanifa qayoqda-yu, bugungi kundagi beodoblar qayoqda? Abu Hanifani fiqhi bilan bugungi odamni fiqhini solishtirsangiz, qaysi birini olasiz? Abu Hanifani olamiz. Yaqinroq payg'ambar alayhissalomga ummat tan olgan odamlar. O'rni kelganda yana bir qiziq tushunchalik bir gap bor, o'shani aytib ketay. Bir kishi menga shu mavzuda aytib qoldi. Endi 4 rakatlik sunnatlarini 12 rakat to'g'risidagi gapga tegishli emas. O'sha sahihmi, zaifmi, bu sahih bo'lsa olamiz. Oyat turganda, hadis turganda Abu Hanifa kim bo'pti deyapgan anu beodob axloqsizlarga shular o'sha tushunchadagi odamlarga yaxshi bir ibrat bo'lsin. Bo'lgan mavzulardan bittasini aytib beraman. Bir kishi menga aytdiki, bugun shunaqangi davrda yashayapmiz, shunaqangi zamonda yashayapmiz, barcha imkoniyatlarga egamiz. Qo'limizda kompyuter bor, ha, kompyuter bor, shomila bor, ha, shomila bor. O'sha Kanzul Ummol bor, misol uchun, ha? Malik Hindi yozgan ekanlar bu kitobni. 45 mingga yaqin, 50 mingga yaqin hadis to'plab qo'yganlar, ha, hamma hadislar bor, xo'p. Shunaqa bo'lgandan keyin nima qilamiz Abu Hanifani deyapti. Ha, nima qilasiz? Hadisi o'zidan olib ketaversak bo'lmaydimi deyapti. Xo'p, qanaqa olasiz dedim. Olamiz, shomillarni ochamiz, mavzu bo'yicha hadis qidiramiz, hamma hadis chiqadi. Chiqqandan keyin qaysi sahih, qaysi zaif, qaysinisi rojih, qaysi marjuh olamizda, ha, sahih bu deb amal ko'tavermaymizmi deyapti. Baribir Abu Hanifa ham, Imom Molik ham, boshqa-boshqa odamlar ham hammasi shu sahih hadisga amal qilgan u. Biz sahihga amal qilsak qaysidir mazhabga tushamiz-ku deyapti. Qaysidir mazhabiga baribir amal qilgan bo'lamiz-ku deyapti. Va aytyaptiki, Abu Hanifa u paytda adashgan bo'lishi mumkin-ku deyapti. Men aytdim, bu to'g'ri, Abu Hanifa adashgan bo'lishi mumkin, to'ppa to'g'ri. Chunki payg'ambar alayhissalomdan boshqa odamda adashmaslik kafolati yo'q. Hammamizda bor. U Abu Hanifa bo'lsin yoki sahobalarda hattoki bo'lishi mumkin. Adashlik inson zotini tabiatida bor. Faqat mujtahidlar adashsa bitta savob, adashmasa ikkita savob oladi. To'g'rimi? Ha, to'g'ri. Ha, shunaqa bo'lgandan keyin biz o'zimiz olavermaymiz. Abu Hanifa adashgan bo'lishi mumkin-ku deyapti. Keyin men savol berdim. To'g'ri. Abu Hanifa adashgan bo'lishi mumkin, rahimahulloh. Shu bilan birga
siz ham adashishingiz mumkinmi dedim. O'ylanib qoldi. Ozgina turgandan keyin to'g'ri, men ham adashishim mumkin dedi. Xo'p, sizni adashishingiz bilan Abu Hanifaning adashishligini o'rtasida qancha tafovut bor? Siz naqadar adashasiz u, Abu Hanifa naqadar adashadi? Desam, bergan savolining xato ekanligini tushunib qoldi. E, to'g'ri aytdingiz dedi. Ha, siz o'qib, siz chiqargan fiqhga ergashgandan ko'ra Rasulullohga yaqin bo'lgan, ummat tan olgan, mujtahid bo'lgan Abu Hanifaning ijtihodi ma'qul bo'ladi, bari nima bo'lganda ham. Dedim va bu odam to'g'ri tushundi. Haqiqatda xato gapiribman dedi. Yana ba'zilar aytadiki, sahobalar qaysi mazhabda bo'lgan deydi. Sahobalar Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning mazhabida bo'lgan. Sahobalardan birortalarida ummatni dinga amal qilish mavzusiga tamomila jamlaydigan manba qoldirishmagan bitta sahoba. Masalan, Hazrat Umarning alohida mazhablari bor, Oyisha onamizning alohida mazhablari bor, Abdulloh ibn Mas'udning alohida mazhablari bor, Abu Zar G'ifori radhiyallohu anhu ning alohida mazhablari bor, Hazrat Usmonning alohida mazhablari bor. Usmon bilan Abu Zar radhiyallohu anhu kelishmaydilar ba'zi mavzularda, ixtilof bor o'rtalarida. Abu Zar janjal qilib to'polon qildilar, oxiri chekaga chiqib ketib, bo'ldi qo'shilmayman deb ketdilar mazhab masalasida. Keyin nima bo'ldi? Shu mazhablarning butun ummat amal qilib, diniga to'la amal qila olishligi uchun yetarli manba sifatida usul kerak bo'ldi. Oyatdan, hadisdan shunday bir usul olaylikki, u usul orqali butun ummat diniga to'lalikcha amal qila olsin. Va bu to'lalikcha amal qilishlik mavzusida tobiiylarda katta-katta mujtahid zotlar shakllandi. Bularning maqomi sahobalarchalik emas, lekin ilm doirasida sahobalarning hammasidan ilmni olishib, bitta joyga to'plashib, o'zlari madrasa qilishdi. O'sha madrasadan Savriyni madrasasi bor, Sufyon ibn Uyaynani madrasalari bor, Hasanul Basriyni madrasalari bor, keyin Abu Hanifaning madrasalari bor. O'sha madrasalardan shakllanib 100 ga yaqin, 200 ga yaqin madrasa shakllandi. O'sha madrasalarni ulamolar keyin, masalan Abu Hanifaning mujtahidi mutlaqlardan ekanligini o'zlari da'vo qilmaganlar. O'zlarining davrlarida ko'pchilik odamlardan tanqid ham ko'rganlar. Hattoki mana Avzoiy qancha tanqid qilganlar u kishini. Sufyon Savriy tanqid qilganlar. O'sha tanqidlarining ichida keyingi ummat ko'rdiki, bu madrasalar ichida ummatga yetarli darajada ilmiy haqiqatlarni, ilmiy asoslarni, fiqhiy istilohlarni va usullarni qoldirgan zotlar to'rttaga jamlandi. Bular tamomila islom ummati tan olgan mazhablar bo'lib shakllandi. Bularsiz sahobalarga chiqib borib bo'lmaydi. Bu to'rtta mazhabni olib tashlasangiz, hozirgi odamlarga ayting, to'rtta mazhabni maydondan olib tashlasangiz, bitta namoz kitobini yoza olmaysiz. Savol berayotganlarga mana sizlarga taklif. Mazhablarni hammasini usullar bilan olib tashlanglar, bitta namoz kitobini yozib bering. Namozni 2 rakat o'qishlik kitobini yozib bering. Qanaqa o'qiladi? Shayx Alboniy rahimahulloh kayfiyatid salatun nabiy deb yozganlar. Alloh rahmat qilsin kishini. Tamomila ummat ittifoq qilgan narsalarga zid bo'lgan gaplar bor ichida. Fiqh ma'nosida bor. Hadis bor, hadis ko'raverasiz, lekin undan olinayotgan fiqh ziddiyat. Erkak bilan ayol bir xil namoz o'qiydi degan Alboniy rahimahulloh. Bir xil namoz emas, ayolning o'zining alohida namozi bor. Ayolning namozi erkaknikiga bir xil emas. To'rtta mazhab qani u? Sahobalarda mazhab bormi degan odamlarni hammasiga mana tahaddi. Bir dona namoz kitobi yozisha olmaydi. Endi namozdan keyin roza bor, zakot bor, shu din maydonida mazhab olib tashab yozishsin qani? Hadislarni o'zidan. Haj qanday haj qilinadi? Tahorat qanday qilinadi? To'laligicha qachon tahorat sinadi? Roza qachon ochiladi? Moliyaviy muomalalar, fiqhiy muomalalar, bularning barchasini kitob qilib yozishni xayolini bir chekkasiga ham, tushuni bir tomoniga ham kelmaydi. Bu odamlar eplolmaydi.
Mana ummatni 100 yil atrofida mazhab kerak emas degan toifa boshini aylantirdi. Bir dona namoz kitobi yozishgani yo'q. Yozish olmaydi ham. Albatta o'sha mazhabsiz bo'lmaydi. Ular sizni, siz bilan bizni sahobalarga ulab bergan manba, ko'prik, ko'prikni buzib tashlasak qolib ketamiz o'rtada. O'sha ko'prikni buzishimizni istayotgan dushman bor. Aqli zaif odamlar ularga xizmat qilyapti o'zi bilmasdan. O'zimizni ko'prigimizni, o'zimiz o'tirgan shohni kestiryapti o'zimizga. Jahillik boshqa narsa emas. Ilmi yo'q. Shu gapni savolni berayotgan odamlar g'ir jahil odamlar. O'tirib gaplashsangiz, saviyasi yo'q odamlar. Yozaveradi ekran orqasida turib olib xohlagan gapini, kimdandir ko'chirib olgan gapini. Lekin din ummat ijmo qilgan din mazhablar orqaligina bizgacha mukammal darajada yetib keldi. Agar mazhablarni o'rtadan olib tashlasangiz, hech narsa qolmaydi. Harakat qilib ko'ringlar, hech narsa qolmaydi. Bu sodda bir mavzuda aytayotgan gapimiz. Shuning uchun namozlar boshqa boblarda albatta mazhablarga ergashishimiz kerak. Mazhab najot yo'li. Mazhablarning barchasi Qur'on, hadis, ijmo, qiyos ni olgan. Shu asosda qilgan. Ularning usullari, ular qo'ygan o'rtaga qo'ygan asoslar o'ta mustahkam asoslar. Bugungi aljirayotganlar buni hidiga ham yaqinlasha olmaydi. Bu beodoblar faqat beodob xolos. Tashqi dushmanning islom ummati ichidagi nizolarni qo'zg'ash uchun xizmat qilayotgan shuttaklar bular, surnaylar. Ular orqasidan pudayapti, bular pudab buyoqda musulmonlarni boshini aylantiryapti. Bularni gapiga e'tibor bermaslik kerak. Xo'p, davom. Saodat asri qissalari kitobining elektron variantini o'qisa bo'ladimi? Bir tanishim zaif degandi. Shu halga aytganimizdek, tarix ichida shunaqangi zaif gaplar bor bo'lishi mumkin. Halga aytganimdek, ya'ni fiqhiy narsa olish kerak bo'lsa, albatta so'rash kerak. Odob axloqqa tegishli, sanalarga tegishli narsalarda tarixni o'rganishning zarari yo'q. Domla, meni ilmim yo'q. Shayx hazratlarining qaysi kitoblarini olib o'qisam bo'ladi boshlanishiga? Hammasini o'qiyvering inshaalloh, hammasi yaxshi. Xo'p. Ustoz, inshaalloh bir haftadan so'ng Toshkentga bormoqchi edim. Siz bilan ko'rsam degandim. Ali Suvdiy degan. Inshaalloh biz endi ko'ramiz vaqtimizga qarab. Farzandimga Qur'on tanitmoqchiman. O'qitadigan odam yo'q. Hamma ham mahad yoki madrasaga kira olmaydi-ku. Yo'l ko'rsating, qayerda tahsil oldiray deb savol berdi. Xo'p, o'zingiz o'qib o'rganing, o'sha orqali o'rgating. Bizda ham bilmaymiz hozir qatta tahsil olishni. Mahad madrasalarda ta'lim berilyapti. Inshaalloh bu mavzuda yana qaytib aytyapmiz. Hasanxon qori domlamiz mana jonli efir qilish arafasidalar. Inshaalloh shunaqangi holatlarda sekin-sekin o'rganiladi. Duo qilib turinglar. Yaxshi bo'ladi inshaalloh kelajakda. Assalomu alaykum va rahmatulloh va barakotuh. Domlajon, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning tarixini qaysi kitobdan o'qib o'rgansak bo'ladi? Oldindan rahmat. Alloh ilmingizni ziyoda qilsin. Inshaalloh shu suhbatni sal boshlog'ini eshitsangiz aytdik buni. Xudo xolasa. Siz shu kitoblarga qo'shimcha bor edi. O'sha Abdulazim domlani siz payg'ambarni ko'rganmisiz degan. Ha, yana yaxshi esga soldingiz. O'sha hali yuqorida ishora qilganim bizning ham darsimiz Abdulazim domla hafizahullohni siz payg'ambarni taniysizmi degan bir urunish kitoblari bor. Juda ajoyib uslub bilan bo'lgan, hazratam juda maqtaganlar. Bu test variantida qilingan. Ya'ni oldin savollarni beradilar. Savollarni tagiga to'g'ri xil javob beradilar. Siz o'zingiz topishga harakat qilasiz, topolmasangiz tagiga to'g'ri javobni ko'rsatib ketadilar. Shu uslubda ikkinchisi ham chiqdi. Ya ikkinchi bosmasini. Ikkinchi bosmasi to'ldirilgan shaklda chiqdi. O'sha kitob ham demak foydalanishga yaxshi. Sanalar bo'yicha juda daqiq e'tibor qilib qaratganlar. Alloh taolo o'kishini umrlarini uzoq qilsin. Hozir ham juda harakatlari yaxshi. Duo qilib turasizlar inshaalloh. Kelajakda yana yangiliklar bo'ladi. Uzr, yana bir e'lon, xush xabar deb o'sha kishini o'zlari yozdilar. Muhammad Zoka Korpani degan kishini Muhammad sallallohu alayhi vasallam va Islom tarixi degan kitoblari bu kishining ilmiy tahriri ostida chop etilibdi, yaqinda sotuvga chiqibdi. Ha, mashalloh. O'zlari yozyaptilarmi? Yo, bu o'sha Muhammad Zaki o'zlari yozyaptilarmi bu gapni? Facebookda yo'q, bu Facebookda sahifalarida chop qilgan postlarini. Aha, ha, yaxshi. Assalomu alaykum ustoz. Mavzudan tashqari savol bo'lgani uchun uzr. Qur'on qiroatlari to'g'risida ma'lumot bersangiz, bizni o'lkalarda qanday qiroatlarda o'qiladi?
Qur'on qiroatlari to'g'risida, Qur'oniy ilmlarga tegishli gaplarda inshaalloh qorilarni o'ziga havola qilganimiz yaxshi. Ma'lumot sifatida, masalan, men Jazariyni tajvidlari yoki Shotibiyni tajvid to'g'risida, qiroat to'g'risida, qiroat ashara degan kitoblarini ko'z yugurtib chiqqanman, lekin uni mutaxassislar gapirgan yaxshi. Bizda osim qiroati bo'yicha ko'proq tarqalgan shu. Masalan, Afrikalarda vars qiroati ko'proq tarqalgan, lekin osim hafsdan qilingan rivoyat ko'proq mashhur ko'p joylarda. Kitoblarda ham aksar qiroatlar shu hafs qiroati ko'proq tarqagan. Endi to'g'rirog'i bu Qur'on ilmlariga tegishli, qiroatlarga tegishli, tajvidga tegishli mavzularni o'zini mutaxassislaridan so'ragan ma'qul. Ustoz, qabr ziyorati haqida ham ozgina tushuncha berib ketsangiz, ya'niki shirk qilayotganlar ko'p. Javob uchun oldindan rahmat. To'g'ri, qabr ziyorati to'g'risida, shunga o'xshagan mavzular to'g'risida ham o'zi yarim soatlik, 40 minutlik bir suhbat qilish kerak. Chunki mavzu bitta mavzuni olib turib, hozir zohirdan aytishlik ko'pincha tor doiraga aylanib qolyapti. Qabr ziyorati nima? Payg'ambar alayhissalotu vasallam avval qabr ziyoratdan qaytarganlari, keyin avval qaytargandim, endi ziyorat qilaveringlar, oxiratni eslatadi deganlari, ayollar uchun alohida xos shartlar bilan qabr ziyoratiga ijozat berilgani, fuqaholarning bu haqidagi gaplari, qabr ziyoratdan olinadigan foydalar, qabr ziyoratining odoblari, qabr ziyoratiga borgan odam u joyda bid'at, shirk amallarini qilmaslik, qilishdan qaytarish, undan olinadigan hikmatlar va shunga o'xshagan. Mana qarayapsiz, mundarijani o'zini hozir 10-15 ta sanab yubordik. Ya'ni sanab yuborsa bo'ladi. Buni batafsil to'xtalsak, yaxshi bitta mavzu bo'ladi. Alloh nasib qilsa inshaalloh buni, shunga o'xshagan narsalarni inshaalloh bitta mavzu qilib suhbatlashamiz. Domla bir hofizi Qur'on so'rayapti. 30 pora Qur'onni tilovat qilayotganda 15 porani tugatib, orada uzilishlik 10 yoki 15 kunga cho'zilib, keyin kelgan joydan davom ettirsa bo'ladimi yoki uzilishlik bo'lmasligi kerakmi? Yo, endi qori odam o'zini holatiga qaraydi. Bir kunda 15 pora bir kunda deyaptilarmi? Ha, 15 porani tugatib qachon bo'lsa ham orada uzilish bilan keyingi 15 porani o'qisa ham bo'ladi, o'zi xatm bo'laveradi. Lekin musulmon shaxsiyatlarga Qur'onga har kuni murojaat qilishlikni tavsiya qilinadi. Har kuni Qur'ondan nasibasi bo'lsin deyishadi. Bunga bir poradan o'qigan odam, oddiy odam bir poradan o'qib, bir oyda xatm qilishligi ma'qul hisoblanadi. Endi qorilar o'zini vazifasi bor, 3 poradan o'qisa 3 poradan kunlik vazifasiga bog'liq bo'lganligi ma'qul. Assalomu alaykum. Asr namozini gohida shom vaqtiga yaqin qolganda o'qib olaman. Buni zarari yo'qmi? Sababi menga shomga yaqin o'qib bo'lmaydi deb aytishgan. Endi har doim shunaqa qilishlik makruh. Namozning ajri kechikkan sayi kamayib boradi. Eng oxirgi paytida, oxirgi vaqt, o'sha namoz o'qilishlik vaqtidagi boshqa amallar harom hisoblanadi. Namozning eng oxirgi paytida namoz o'qish kerak, boshqa amallarni yig'ishtirib. Asr namozida hattoki quyosh botishi boshlagan bo'lsa ham boshlab o'qib qo'yiladi. Asr namoziga ruxsat. Quyosh botayotgan paytida boshqa hamma namozlar harom hisoblanadi, lekin o'sha kunning asriga ijozat berilgan. Savol sal shu narsizroq bo'lib qopti. Roviyinlar kimlar? Bu so'zning lug'aviy ma'nosi nima? Savol berishdi. Yo tobeinlar yoki robiylar deb so'ramoqchi bo'lgan shekilli. Agar tobeinlar bo'lsa, savolingizni ma'nosi pastda yozmoqchilarmi? Tobeinlar bo'lsa, payg'ambar sallallohu alayhi va sallamning sahobalarini ko'rgan musulmon zotlarga nisbatan ishlatiladi. Ya'ni ular bilan suhbatlashgan, ulardan hadis eshitgan bo'lish kerak va bunda ikki xil shart bor. Bittasi balog'atga yetgan bo'lish kerak sahobani ko'rganda deganlar bor jumhur. Ba'zilar aytadiki, balog'atga yetmasa ham balog'atga yetmasdan turib ko'rgan, lekin rivoyatni balog'atga yetgandan keyin qilgan bo'lsa ham tobi'iy bo'ladi. Abu Hanifa rahimahullohni tobi'iylardan deb shu ma'noda aytiladi. Anas ibn Malikni ko'rganlar, yosh bo'lganlar, lekin balog'atga yetgandan keyin
o'sha Anas ibn Molikdan rivoyat qilganlar hadislar. O'zlarining musnatlari bor, o'sha musnatlarda keltirganlar hadislarni shu ma'noda tobi'iy deyiladi. Agar roviylar deyotgan bo'lsangiz, roviylar hadislarni rivoyat qiluvchi zotlarga roviy deyiladi. Aha. Assalomu alaykum ustoz. 8-martni bayram qilish joizmi? Islomda ikkita bayram bor. Bayram sifatida savob ma'nosida, savob umid qilish ma'nosida 2 dona bayram bor. Bu ikkita hayit bayramimiz. Islom shu ikkita hayit bayramini savob ma'nosiga bog'laydi. Aqida ma'nosida shu. Undan tashqari bayramlarni, ijtimoiy bayramlar bor, siyosiy bayramlar bor, davlat bayramlari bor. Bunaqangi bayramlarni aqida ma'nosida bayram qilmasdan aqidaga zid bo'lmasa. Misol uchun deylik, mustaqillik bayrami. Aqidaga zid emasmi? Zid emas. Bir millat o'zining mustaqil bo'lganligini bayram sifatida nishonlayaptimi? Nishonlayapti. U joyda nima bor? Hech qanaqangi aqidaga zid narsa yo'qmi? Zid narsa yo'q. Dushmandan qutulganligi uchun bayram qilyapti. Bayram qilyaptimi? Buni islom joiz deb biladi va bunga qarshi buni nojoiz demaydi. Misol uchun deylik, Navro'z bayramini boshlanishi mushriklardan boshlangan, lekin ijtimoiy ma'noga aylanib ketgan. Bir yurt uni hech qachon o'sha otashparastlik, o'tparastlik demasa, uni ham jamiyatda bir bayram sifatida, bayram sifatida, ijtimoiy bayram sifatida nishonlasa yoki unda qatnashsa yoki unda hadiyalashsa, bu mavzuga oxirgi ulamolarimiz, ya'ni masalan Yusuf Qarzoviy rahimahulloh, hafizahulloh bor, Muhammad Zarqo, Ahmad Zarqoning o'g'illari faqihlardan, u kishi o'tdi Suriyadagi olimlardan, Abdulloh bin Bayya bugungi ulamolarni ittihodini raislaridan. Bular shu ma'noda integrallashuv, xalqlar bilan o'zaro yaqinlashuv mavzusida ruxsat berishgan. Lekin mavzu agar shariatga xilof bo'ladigan bo'lsa, aqidaga zid bo'ladigan bo'lsa, masalan Iso alayhissalomning tug'ilgan kunlarini bayram qilsa, musulmonlar ham o'sha kuni o'sha holatga tushib oladigan bo'lsa, bu joiz emas. Bayramlarga shu nuqtai nazardan qarash kerak. Aqidaga zid bo'ladigan bo'lsa mumkin emas, aqidaga zid bo'lmasdan ijtimoiy mavzularga tegishli bayramlar bo'lsa, ularga sal bag'ri kengroq qarash kerak deydi. Aha. Mavzudan tashqari savol. Ustoz, suv yo'q holatlarda tayammum qilishga to'g'ri kelyapti. Shunday paytda qanday qilishni imkoni bo'lsa, ko'rsatib bersangiz. Musofirlikda bo'lganimiz sababli ahli ilmlardan so'rashning imkoni bo'lmadi. Tayammumni ko'rsatib berish kerak so'rayotgan bo'lsangiz, tayammum suvga qodir bo'lmagan holatda tayammum qilinadi. Tayammumni ikkita sharti bor. Birinchisi niyat qilinadi. Ikkinchisi zarbalar. Niyat qilasiz, qasd qilasiz, ya'ni pok tuproqni, yer jinsidan bo'lgan tuproqni qasd qilasiz. Yer jinsidan bo'lgan tuproq, misol uchun tosh bo'lishi mumkin. U shunday toshki, suvni ichidan chiqqan tosh ham changi bo'lmasa ham bo'laveradi. Yer jinsi bo'lsa bo'ldi. O'shanga qasd qildingiz. Qasd degani tayammum o'zi qasd qilish lug'atdagi ma'nosi. Tayammama degani qasd qildi degani. O'shani poklanish uchun niyat bilan qasd qilasiz. Va ikkita qo'lingiz bilan o'sha toshga bir zarb urasiz. Bir zarb urganingizdan keyin bu mana o'ng qo'lingiz bilan chap qo'lingizni bu tomoniga, orqa tomoniga, mana 3ta barmoqni, mana 3ta barmoqni o'zini qo'yib oxirigacha olib kelasiz mana. Oxirigacha olib kelib, endi qo'lni aylantirasiz. Buni bunda bu tomonidan 2ta mana barmoq bilan ushlaysiz. Va mana bundoq qilib chiqarib yuborasiz. Mana bu tomoni bo'ldi. Ikkinchi tomon ham shu mana. Bundoq qilib bu tomondan aylantirib mana chiqarib yuborasiz. Bu birinchi zarba. Ikkinchi zarbada yana bitta urasizda endi yuzga qilasiz. Yuzga hamma chuqurchalari bo'lsin, o'sha tahoratda yuvish kerak bo'lgan joylarni hammasiga qilasiz. Shu bilan tayammum bo'ladi. Shu bilan xuddi namoz tahorat bilan namoz o'qigandek namoz o'qilaveradi. Aha. Assalomu alaykum. Benamoz qassob bismillah deb so'yilgan go'shti halol bo'ladimi? Xo'p, namoz o'qishligi, o'qimasligini
so'ygan narsasiga musulmonligi shart qilib qo'yilgan va musulmon holatda bismillah allohu akbar deb so'yishligi shart qilingan. O'sha bismillah allohu akbar bilan o'zi musulmon holatda bo'lsa, uning go'shti halol bo'laveradi. Xo'p. Assalomu alaykum. Navroz bayramini nishonlasak bo'ladimi? Buni aytdik, buning javobini aytdik. Sal yuqoriroqda eshitdik, sekinlik. Aha. Ar-Rafiq al-Maxtum payg'ambarimiz tarix kitobini o'qishni maslahat berasizmi? Albatta, Rafiqul Maxtum juda ham yaxshi asarlardan, hatto bu tarix sirat ma'nosida, sirat mavzusida o'tkazilgan musobaqalarda birinchi o'rinni olgan. Men taxminim bo'yicha 100 ming dollarmi olgan shu kitobni muallifi. Muborak Furiy yozganlar juda ham e'tiborlik, daqiq kitoblardan, juda ham sahih kitoblardan biri hisoblanadi, Rahiqul Maxtum. Aha. Sahobalar qaysi mazhabda bo'lgan? Mana shu savolni bergan odamga hali tepalar javob bergan ekanmiz. Siz bu savolni berayotganda agar kimgadir surnaylik qilayotgan bo'lsangiz, Alloh taolo sizga shifo bersin. Agar yo'q bilmasdan so'rayotgan bo'lsangiz, bu bilmasdan so'raganligingizni javobini yuqorida berdik. Sahobalar qaysi mazhabda bo'lgan deyishlik bu islom ummatini parchalash uchun harakat qilayotgan zolim dushmanning qo'g'irchog'i hisoblanadi. Shu savolni berayotganlar. Sahobalar qaysi mazhabda bo'lgan deyishlik islom ummatini faqat parchalash uchun xizmat qiladi xolos. Bu demoqchi bo'ladi bu savolni berganlar. Mazhab kerak emas demoqchi bo'ladi. Chunki sahobalarda mazhab yo'q edi deydi. Mana savol sizga. Xo'p, kerak bo'lmasa bitta namoz kitobini yozing sahobalardan eshitgan gapingiz bo'yicha. Sahobalardan siz eshitdingizmi u gapni yoki mazhab egalari eshitib sizga rivoyat qildimi? Bir odamni uyiga borib mehmon bo'lib ovqatini yeb yuziga tupurib ketgandek beodoblik gap bu. Mazhab egalari, mujtahidlar, ularning shogirdlari bizga shu dinni o'sha sahobalardan yetkazib keldi. Ularning gapini oldi, o'shalardan bizga yetkazdi. Sahobalar bundoq dedi. Masalan, Abu Hanifa rahimahullohni usullarini o'rgansangiz, birinchi oyat deydi u kishi. Oyatda olaman deydi. Ikkinchi gap deydi, sunnat deydi. Sunnatda ham deydi, sahih zaifdan ustun turadi deydi. Nosih mansuhdan ustun turadi deydi u kishini gaplari. Keyin undan keyin sahobani yana hadislarda Abu Hanifa aytadiki, Rasulullohning aytgan gaplari amallardan ustun turadi menda deydilar. Usullardan biri. Sahobalarga kelganda deydi u kishi. Sahobalarni aytgan gapidan amali ustun turadi deydilar. Aytgan gaplaridan amallari ustun turadi menga deydilar. Usullari. Ana undan keyin gap Imom Hasanga kelsa, Hasan al-Basriyga kelsa, Ibn Siringa kelsa, Sufyonga kelsa, Avzoiylarga gap qolgan paytida ular ham ijtihod qildi, mana ham ijtihod qilaman deganlar. Abu Hanifani gaplari. Ular ham inson, mana ham ular bilan tengman deganlar. O'sha ma'nodagi gaplarni bizga rivoyat qilganlar, shu gaplar bizga yetib kelgan. Sahobalar qaysi mazhabda bo'lgan, Abu Hanifani chekaga surib qo'y, sahobani o'zidan olaman degan odamdan ko'ra axloqsiz odam yo'q bugungi kunda. Qani olib chiqib tashlang, Abu Hanifani olib tashlab qani bizga yozib bering roza kitobni, ergashamiz sizga. Chiqing ummatni oldiga. Yo'q, qila olmaysiz. Sizga gap o'rgatayotganlar ham qila olmaydi. Ularni dodalari ham qila olmaydi, qila olmagan. Chunki Abu Hanifasiz dinni tushunib bizga yetkazgan odamlar bo'lmay qoladi. Mana besunnatlar ham xuddi shu sizlar qilayotgan ishni qilyapti. Besunnatlar Rasulullohni davridan olib tashlamoqchi. Qani oyat qaysi rasululloh senga ergash degan, menga oyat Qur'on kifoya degan deyapti. Besunnatda nima farqingiz bor sizga? Da'voda bir xilsiz. Da'voda besunnat bilan bir xilsiz. Besunnatlarning uslubi dahriylarniki bilan bir xil. Ko'ryapsizmi qayerga qanaqangi xatarli joyga ketyapsiz? Agar gap bo'lishi mumkin emas, hamma hadislarni yod bilsangiz, gapingizga qoyil qolaman. Abu Hanifa bilan teng deyman sizga. Abu Hanifa aytgan gap sizga ham tushadi. Qana hadislarni bilasiz, yod bilasiz, Buxoriydan ko'ra ustunsiz hadisda, aytasiz haqqingiz bor. Sahobalarga kelganda sahobani gapini olaman, Abu Hanifaga kelganda men ijtihod qilaman deysiz. Men ergashaman sizga shu gap bo'lsa.
bitta hadisni o'qib bera olmaysiz. Mana shunaqalarning bittasini Muhammad Avvoma yozganlar. Xuddi shu gapni gapirgan bittasi kelib Muhammad Avvomaga tuya go'shtini yesa tahorat sinadi degan hadis sahih. Ha, sahihmi sahih? Nimaga Abu Hanifa bu hadisni olmagan? Vaholanki Imom Shofiy bu hadisni olmagan. Vaholanki Imom Shofiy idza sahhal hadis fa huwa mazhabi degan-ku degan. Muhammad Avvoma suriyalik olimlardan, Alloh umrlarini uzoq qilsin, juda ham hozirgi kunning muhaddislaridan. Mana tuya go'shtini yesa tahorat sinadi degan hadis sahihmi? Sahih. Nimaga Imom Shofiy idza sahhal hadis, hadis sahih bo'lsa meni mazhabim degan? Bu hadisga ko'ra Imom Shofiy nimaga sahih hadisga amal qilmayapti degan? Xuddi shu gapni gapirgan odamning ham jinslari bir xil, bir toifa shular, bir to'da. Shuna deb turib deydilar, davomida Imom Laknaviyni Ibn Humomni nomini aytganda nima dedi? Ibn Humomni nomini aytganda Ibn Hammom deb o'qiyapti deydi. Laknaviyni Al-Kanaviy deb o'qiyapti deydi. Shu savolni bergan odam Imom Shofiyga, Imom Hani Abu Hanifaga tosh otayotgan tosh otar oddiy bir olimning nomini o'qiy olmaydi. Nima deydi? Ibn Humomni Ibn Hammom deb o'qiyapti deydi. Mana shunaqangi saviyadagi odamlar bu. Bizga mazhab nima keragi bor? Bizga sahobani o'zi yetarli deganlar shunaqangi saviyadagi odamlar. Qanaqa qilib olasiz sahobadan? O'rtadagi shuncha ko'prikni qanaqa buzib tashlaysiz? Qanday qilib? Qanaqa kuchingiz yetadi? Yana qaytarib aytaman. Bizga sahobalar yetadi deyotgan odamlar bizga Qur'on yetadi deyotgan besunnatlar bilan bir xil usuldagi odamlar. Din dushmanlarining o'yinchoqlari. O'zlari bilmayotgan bo'lishi mumkin. Biz sahobalarga ergashamiz, salaf solihga ergashamiz deyotgan odamlarni niyati samimiydir, o'zi xolisdir balki, lekin qilayotgan ishlari besunnat dahriylarni, qo'g'irchoqlarni usuli bilan bir xil. Dinga zarba u. Abu Hanifani maydondan chiqarib yorsa, nima? Nimaga chiqarasan Abu Hanifani? Ha, qo'limda kompyuterim bor. Ha, seni kompyutering bir tiyinga arzimay qoladi Abu Hanifaning fiqhini oldida. Deydi ulamolar. Samimiy bo'lsangiz, bu gaplarni xatarli ekanligidan ogohlantiramiz sizni. Ogohlaning, ko'zingizni oching. Din dushmanlariga xizmat qilayotganligingizni ko'ring. Din siz o'ylaganchalik unaqa soxta oddiy narsa emas. Bu jiddiy, qiyomatga qadar ummat amal qilish kerak bo'lgan din bu. O'rtadagi ulamolarni olib tashlashlikka sizning kuchingiz yetmaydi. Siz o'zingiz vayron bo'lib ketasiz. Shuning uchun Alloh taolodan insof so'raymiz. Alloh taolo insof bersin. Bu qilayotgan ta'nalardan ehtiyot bo'lish kerak. Mujtahidlarga otilayotgan gap, islomga otilayotgan gap. Buni pul tikayotganlar juda yaxshi biladi. Siz bilmayapsiz. Nima uchun soddasiz, johilsiz, ilmingiz yo'q, bilmaysiz ko'p narsani. Kimdandir kalta yegansiz, kimdandir zarba yegansiz, kimdadir alamingiz bor. O'sha alamni olish uchun shunaqangi yarqiroq, shon-sharafga o'xshagan jozibali gaplarga aldanib yuribsiz. Aldanib gap to'g'ri, lekin yuradu biha al-batil. Bu gapdan botil maqsad qilinyapti. Sizlar uni bilmayapsizlar. Botilga xizmat qilib qo'yyapsizlar. Alloh taolo insof, tavfiq bersin. Tahoratga oid savol. Ustoz qazoi qadar ustoz qazoi hojatdan keyin istinjo qilib oradan 1-2 soat o'tib tahorat olish paytida qaytadan istinjo qilinadimi yoki tahoratdan boshlaymanmi? Javobingiz uchun oldindan rahmat. Yo, tahoratdan boshlaysiz. Istinjo qachonki istinjo joyi yuvilish kerak bo'lganda, ya'ni tozalash kerak bo'lganda qilinadi. Abu Bakr Siddiq roziyallohu anhu ayollarini vafotidan so'ng o'zlari yuvganmi? Abu Bakr Siddiq roziyallohu anhu to'g'rilarida emas, ko'proq Usmon roziyallohu anhu, Ali roziyallohu anhu to'g'rilarida bor. Ular yuganliklari. Bu mavzuni biz oldin aytganmiz. Hanafiy mazhabining ijtihod borasidagi kuchli dalillardan biri sifatida keltirganman buni. Mayli, shu joydan takrorlab aytib ketay. Ba'zilar aytayapti, savol berishganda eri xotinini yuvaveradi deyapti. Jumhurni fiqhida bor bu gap. Chunki ular o'sha
Usmon radhiyallohu anhu ning Ruqayya bilan Ummu Gulsumni yuganliklari to'g'risida rivoyatlar bor. Hazrat Ali radhiyallohu anhu ning Fatima onamizni yuganliklari to'g'risida hadis bor, rivoyatlar bor. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamning o'zlaridan Oysha onamiz rivoyat qilgan hadisda Abu Dovuddami deykin bu rivoyat. Shunda Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam janozadan kelganlarida Oysha onamizga qarab aytganlarki, "Ey Oysha, sen ham vafot topsang, seni ham o'zim yuvib, o'zim kafallayman" deganlar. Shu dalillarni olib jumhur aytadiki, er ayolini yuvsa bo'ladi deydi. Bizda Hanafiylar istisno tariqatida aytadiki, er ayolini yuva olmaydi. Bunga dalil o'lim bilan nikoh buziladi. Nikoh uzilgandan keyin er xotiniga nomahram bo'lib qoladi. Nomahram odam nomahram ayolni yuva olmaydi, badanini ushla olmaydi, unga qara olmaydi. Lekin ayol erini yuydi, chunki 4 oylik idda muddati bor. O'sha idda muddatida ayol eriga bog'liq bo'lib turadi. Lekin er ayolga nikohi buzilib uziladi. Ha, yuqoridagi hadislarga nima deysizlar desa, Hanafilarni usuliga ko'ra Abu Hanifa rahimahullohning ijtihodida bitta juda ham nozik va o'ta kuchli dalil bor. O'sha kuchli dalillardan biri Hazrat Umar radhiyallohu anhudan rivoyat qilingan bir hadis bor. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytganlarki, qiyomat kunidagi barcha nasablar uziladi, illo mening nasabim uzilmaydi deganlar. Kim menga bog'lansa, u uzilmaydi deganlar. Bu degani Payg'ambar sollallohu alayhi vasallamning nikohidagi ayollari Oysha onamiz agar vafot topib qolsalar, payg'ambarimiz u kishini yuvishlari joiz bo'laveradi. Chunki nikoh uzilmaydi. Rasulullohning hadislariga ko'ra nikoh uzilmaydi. O'shaning uchun Usmon radhiyallohu anhu Ruqayyani yuvganlar, Ruqayya radhiyallohu anhu payg'ambarimizning qizlari nasab jihatidan Usmon radhiyallohu anhu payg'ambarimizga bog'lanyaptilar. Ruqayya vafot topsa Usmon bilan nikoh uzilmaydi Rasulullohning hadislariga ko'ra. Ummu Gulsum ham shu. Fatima payg'ambarimizning qizlari. U ham Ali bilan uzilmaydi o'rtadagi nikoh Rasulullohning haligi hadislariga ko'ra. Buni daliliga Hazrati Umar radhiyallohu anhu ataydan qasddan Hazrati Aliga sovchi bo'lganlar. Qizingni menga ber, Ummu Gulsum degan qizlari bo'lgan. O'sha qizingni menga ber, men senga sovchi bo'laman. Nimaga deganda Rasulullohning shu hadislarini eshitganman. Qiyomatda hamma nasablar uzilar ekan. Men Rasulullohga bog'lanib olayin. Sen Rasulullohning avlodlaridan Ummu Gulsum menga ber deganlarida Hazrati Ali qizlarini aytganlar jo'natib yuborib, sizga yuboryapman. Balog'atga yetgan bo'lsa oling, balog'atga yetmagan bo'lsa qaytarib yuboring menga deganlar. Kelgan paytida o'sha kuylagini tortib ko'rganlar. Hazrati Umar radhiyallohu anhu tortganlarida Ummu Gulsum aytganlarki, Ali'ning qizlari, siz xalifatul mu'minin bo'lmaganingizda, amirul mu'minin bo'lmaganingizda urardim sizni deganlar. Shunda Hazrat Umar aytganlarki, ha, balog'atga yetgan ekan deb nikohlariga olganlar. Shu hadis, shu rivoyat er o'zining xotinini yuvishligi Rasulullohning avlodlariga bog'langan kishilargagina ruxsat ekanligiga dalolat qiladi. Bu xususiyati Rasulilloh hisoblanadi. Rasulullohning xususiyatlaridan. Xuddi Payg'ambar alayhisalom 9 ta xotinga uylanishga bitta nikohda ushlab turishlikka o'zlarigagina ruxsatmidi? Er o'zining xotinini yuvishlikda Rasulullohning qizlariga kuyov bo'lgan bo'lsa ruxsat bo'ladi degan ma'noni quvvatlashgan Hanafiylar va bu ma'noda juda kuchli dalillarni keltirishgan. O'sha ma'noda Hanafiy mazhabida xotin o'lib qolsa er yuva olmaydi. Aha. Ustoz, jihod musulmonlarga qachon qanday holatda vojib bo'ladi? Jihod o'zi kalima ma'nosida islomning shiorlaridan biri hisoblanadi. Jihod jahdun jahada fe'lidan olingan, ya'ni harakat qilish, bor imkoniyatni sarflash, intilish, juhd, jiddiy jahd qilish ma'nolarini beradi lug'atda. Istilohda ulamolar aytadiki, badlul aqsal juhdi linaylil murod deyishadi. Maqsadga erishish uchun barcha imkoniyatlarni safarbar qilishlik jihoddir deyishadi. Maqsad nima? Islom ummati, har bir shaxsiyat o'zi oldiga maqsad qo'yadi. Eng oliy maqsad Alloh subhanahu va taoloning roziligini topish.
Allohning roziligini topish yo'lidagi barcha imkoniyatni sarfi jihod deyiladi. Jihod. Endi fuqaholar jihodni umumiy ma'nosini keltirishganidan keyin islom istilohlarida dushman bilan bo'ladigan qurolli jang maydonlaridagi ishlarni ham jihod kalimasiga markazlashtirib qo'yishgan. Aslida uni Qur'oni Karim qital kalimasi bilan keltirgan. Kutiba alaykumul qital degan. Sizlarga qital farz qilindi degan. Ya'ni qital farz qilindi degani ommatan emas. Ko'chaga chiqib hamma bilan urushaver degan emas. Qital bir mamlakatga, mana masalan biz yashab turgan mamlakatga deylik, dushman hujum qilib kelsa, o'shanga qarshi o'z yurtini, o'z dinini, o'z xalqini, o'z oilasini himoya qilib chiqishlik jihod hisoblanadi. O'sha paytda masalan askariy quvvat, chegarada turgan askarlar dushmanga, masalan deylik, bir kofir dushman bostirib kelayotgan bo'lsa, unga qarshi askariy quvvat sof niyat bilan qarshi chiqsa, o'zimni xalqimni himoya qilaman, musulmonlarni himoya qilaman, u dushmanni kirgizmayman degan ma'noda qurol bilan ularga mujodala bersa, mujohid maqomida bo'ladi. O'ldirsa g'ozi bo'ladi, o'lsa shahid bo'ladi. Endi dushman askariy quvvatiga kuchi yetib bostirib kiradigan bo'lsa, mamlakatdagi quvvati yetadigan har bir odamga jihod farz bo'ladi. Ya'ni shu dushmanga qarshi chiqishligi farz bo'ladi. Undan tashqari jihodni davlat miqyosidagi jihoddan tashqari shaxsiy mujohidlar ham bor. Ya'ni shaxsiy o'zining hayotiga tegishli jihodlar ham bor. Masalan deylik, sizning uyingizga o'g'ri kirib kelyapti, uyingizga bir qaroqchi kirib kelyapti, qo'lida qurollari bor, kirib pulingizni olmoqchi, joningizga tajovuz qilmoqchi, oilaga nomusga tajovuz qilmoqchi. O'sha paytda siz bor quvvatingiz bilan unga qarshi chiqishligingiz jihod hisoblanadi. Chunki unga qarshi chiqmasangiz, kirib kelsa pulni beraversangiz, kirib kelsa xop deb hamma narsani ochib beraversangiz, uning keyingi zulmiga ham siz yordam bergan bo'lasiz. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam hadis sharifda aytdilarki, "Unsur ahoka voliman aw mazluman" dedilar. Birodaringa yordam ber, agar u zolim bo'lsa ham, mazlum bo'lsa ham dedilar. Ha, biz mazlumga yordam berishlik mavzusini tushundik. Zolimga qanday yordam beramiz deyishgan sahobalar. Chunki bu gap shariatdagi adolat mezoniga tushmagan sahobalarning xayollariga qiziq tuyulgan. Ey Allohning rasuli, siz adolat haqida gapirardingiz, endi zolimga ham yordam ber deyapsiz. Qana qilib zolimga yordam beramiz desa, payg'ambar aleyhissalom aytdilarki, mazlumga yordam berish tushundinglar, zolimga yordam berish uning zulmiga qarshi chiqish bilan bo'ladi deganlar. Siz sizning oilangizga, sizning uyingizga qaroqchi, bir o'g'ri, bir kallakesar kirib hujum qilayotgan bo'lsa, unga qarshi chiqish, erkaklar qarshi chiqishligi, unga qarshi mujodala qilishligi ayni jihod hisoblanadi. Bu yakka tartibdagi kishilarga vojib bo'ladigan jihodlardan biri hisoblanadi. Endi shu joyda nozik mavzu sifatida yana eslataylik, tinch aholiga qo'qqisdan borib hujum qilib, ularni kofir e'lon qilib, to'tta bir to'planib olgan kallasidan shamol o'tib turgan 3-4 ta johillarning gapi bilan biz jihod qilyapmiz deb Suriyani rasvo qilgan, Libiyani rasvo qilgan, Yamanni rasvo qilgan va boshqa joylarni rasvo qilgan odamlarning gapiga uchmaslik kerak. Chunki bugungi kunda, hozirgi kunda Birlashgan Millatlar Tashkiloti doirasida butun davlatlar o'zaro shartnoma tuzgan. Bir-biri bilan urushmaslik mavzusida. Bu shartnomalar musulmonlar ham qo'y qo'ygan. Musulmon ishboshilar qo'l qo'ygan. Musulmon ishboshilar qo'l qo'ygan mavzuga oddiy xalqning ichidan chiqqan 3-4 ta odam buzishlikka haqqi yo'q. Uni buzishlikni shariat bog'iylik deydi. Ya'ni o'zlarining ijtihodi bilan qilayotgandir, xolismiz deyotgandir, u mavzu alohida mavzu. Lekin ummatning ko'piga zarar berayotgan narsalarga kirishmaslik kerak. Mana ba'zi narsalarni bu mavzuda Ahli Sunna val Jamoaning aqidasi bor. Men jihod mavzusida shuni aytib qo'yay. Bu meni gapim emas. Ahli Sunna val Jamoaning aqida sifatida tan olgan matnlardan biri la narol xuruja ala a'immatina va ulati umurina va injaru deb Tahoviy rahimahulloh matnni keltirib qo'yganlar. Bu matnning tepasida aytganlarki, bu aqida Abu Hanifaning, u kishining shogirdi Imom Hasan, Abu Yusuflarning aqidasi.
o'sha o'shalar joriy qilgan, o'shalar aqida e'tiqod qilgan aqidalardan biri shu deganlar. Matnning ma'nosi shu. La narol xuruja. Xuruj ala a'immatina, ya'ni imomlarimizga, peshvolarimizga qarshi chiqmaymiz. O'sha qarshi chiqish mavzusi qurol bilan. Imomlarimizga qurol ko'tarib qarshi chiqmaymiz. Va ulati umurina, ishlarimizning voliylariga, ish boshilarimizga qurol ko'tarib chiqmaymiz. Va in jaru, garchi ular bizga zulm qilsalar ham deganlar. Bu matnning davomida biz ularga yaxshilik bilan duo qilamiz. Ikkinchi ma'nosi ularni yaxshilikka da'vat qilamiz. Salohiyat so'rab duo haqlarida duoda bo'lamiz deganlar. Shu mavzu Imom Tahoviyning davrlariga kelib 300-yil. Tabi'a tobiyinlarning oxirgi davrlariga keladi. Imom Tahoviyni matnlariga aqida sifatida tushgan. U matn kitobi Ahli Sunna val Jamoaning barchasi ittifoq qilgan aqida matni. Imom Tahoviyning aqida matnlari juda mo'tabar hisoblanadi. Hamma tan oladi buni. Hech kim inkor qilmaydi. Ungacha bo'lgan mujtahidlarning yoki sahobalarning davrlaridagi xurujlar imomlariga, o'sha viloyat umurlariga, davlatlarni amirlariga qarshi chiqishlar bo'lgan. Misol uchun Hajjojga nisbatan qarshi chiqishlar bo'lgan. Hajjojga qarshi chiqqan paytida Hajjoj oldin qattiqqo'llik bilan Iroqda qattiqqo'llik siyosatini olib borgan. Keyinchalik unga qarshi bosh ko'targan ba'zi sahobalarni Abdulloh ibn Zubayr misol uchun shunga o'xshagan ba'zi sahobalarning xurujiga nisbatan Hajjoj juda qattiq qasos olib borgan. Juda ko'p sahobalarni qatl qilib borgan. Shunda Hasan al-Basri aytganlarki Ya laytana ata'na deganlar. Ya'ni shoyatki itoat qilsak ekan deganlar. Natija yomon bo'lgan. Musulmon ummatiga foyda bo'lmagan. Chunki zolim Hajjoj unga qarshi qurol ko'tarib chiqishligini bahona sifatida olib turib, islom ummatiga juda katta zararlarni keltirgan. Buni tobiyinlar, katta tobiyinlarning kattalaridan Imom Hasan Basri nadomat qilib aytganlar. Afsuski deganlar. Shunga qarshi chiqmaganimizda juda katta foydalarga erishardik. Qarshi chiqqanimiz noto'g'ri bo'ldi deganlar. Ummat orasida bu tajriba sifatida ko'rinib, oxiri Imom Tahoviyning davrlariga kelganda ummat shu aqidaga kelishgan. Imomlarga qurol ko'tarishlik yaxshilik keltirmaydi. Ish boshilarga agar ular zulm qilsalar ham qurol ko'tarsa, zulm ikki barobar ortib ketadi. Xalq ziyon ko'radi. To'rtta beshta odam o'zini ideologiyasi bilan nimagadir erishib ketar, lekin xalqqa ziyon bo'ladi deganlar va bunga kelishilgan. Ahli sunna val jamoa aqidasidagi odamlar xurujdan qo'llarini tortishgan. Ibn Taymiya rahimahulloh aytganlarki, ahli sunna val jamoaning boshqa adashgan firqalardan farqi viloyat umurlarga, ish boshlarga qurol ko'tarmaslik deganlar. Yana buni muqobiliga aytganlarki, Xavorijilik deganlar ahli sunnadan ajrab chiqqan barcha toifalar xavorij hisoblanadi. Ularni bitta nuqta birlashtirib turadi. U nima desa, amirlarga qilich ko'tarishlik deganlar. Amirlarga qilich ko'tarib chiqqanlarning barchasini Ibn Taymiyya rahimahulloh xavorij degan. Endi tarixni qo'ying. Men natija sifatida bugungi kunni aytay. Libiyada bo'lgan holat. Qazzofiyni ag'darishlik uchun qurol ko'tarib chiqishdi. Natija yaxshi bo'ldimi, yomon bo'ldimi? Insof va vijdon egalari bu savolga o'zlari javob berishsin. Suriyada qurol ko'tarib chiqishdi. Ramazon Buti rahimahulloh, "Voy, qurol ko'tarmalaring, yaxshilik bo'lmaydi. Bizni ahli sunna val jamoaning aqidasida modomiki shariatga amal qilinayotgan doiralar bo'lsa, siyosiy maqsad bilan qurol ko'tarish man qilingan aqida shu" deganlarida Buti rahimahullohni kofirga chiqarishib, u kishini ham jonlariga qasd qilishdi va natija nima bo'ldi? Qurol ko'targanlar baxt topdimi? Qurol ko'targanlarni alohida qo'ying, xalqqa nima bo'ldi? Yaxshi bo'ldimi, yomon bo'ldimi? Mana ahli sunna val jamoaning aqidasining sobit ekanligi va ummatni, xalqni foydasini ko'zlaganligi. Jihod kalimasidan shuni anglash kerak. Jihod kalimasi yakka shaxslarning o'zining ixtiyori bilan
mamlakat doirasida amal qilib ketadigan narsa emas. Mamlakatingizda diningizga amal qilish imkoniyati bormi? Imkon qadar amal qilasiz. Shaxsiy sizni shaxsingizga o'g'ri hujum qilsa, qaroqchi hujum qilsa, kallakasal hujum qilsa, o'sha paytda ham siz astoydil harakat qilsangiz, o'zingizni mulkingizni, moliyingizni zolimdan ushlab qolishlikka harakat qilsangiz, bu ham ijtihod mujtahidligini darajasi, ya'ni mujohidni darajasini beradi. Shuning uchun bu mavzularni yaxshi so'rayapsiz. Alloh subhanahu taolo mavzularni to'g'ri tushunib olishimizda o'zi yordamchi bo'lsin. Baribir ulamolarga, mazhabga, ulamolarni boshlariga, katta-katta ulamolarga ergashish foydadan xoli emas. Yoshlarning yangi qichqirayotgan xo'rozdek chiyillashiga e'tibor bermaslik kerak. Ular faqat va faqat islom ummatiga zarar keltirishmoqda. Assalomu alaykum. Pora olish bilan doim shug'ullansa, shu insonning orqasidan iqtido qilsak bo'ladimi? Imomga iqtido qilishlik mavzusida imomning ma'sum bo'lishligini shart qilish shiyalarning asoslaridan biri. Ahli sunna val jamoa aqidasiga ko'ra imomning ma'sum bo'lishligi shart qilinmagan. Imom namozingizni o'qib beraversin. Shu xuruj mavzusidan kelib chiqib ham shu hadislarni dalil qilishgan. Agar sizni imomingizni boshi qora magiz singari qop-qora bo'lsa ham unga ergashavering deganlar. Imom qilgan gunohiga o'zi javob beradi, namozingizni o'qib berishligi joiz bo'ladi. Lekin afzal ma'nosi nima desa, afzal taqvodor imomga iqtido qilsa afzal. Gap yo'q, bunga ixtilof yo'q. Lekin bir imom bor, u o'zi tavfiq yo'qroq, sal ba'zi gunoh ishlarni qilishi mumkin, qilyapti deylik, unga iqtido qilishlikni zarari yo'q va ahli sunna va jamoaning aqidasiga ko'ra imomga iqtido qilinadi. Bu mana namozda iqtido qilinadi deganning mavzusi namoz asosku amallarda. Boshqa barcha amalda ham imomga iqtido qilishlik shundan kelib chiqadi. Namozdaki iqtido qilyapsizmi imomga? Imomni gapirmaysiz. U nima desa o'shanga amal qilasiz. Modomiki Alloh qaytargan ma'siyatga buyurmasa bo'ldi. O'sha mavzuda demak amal qilishlik, imomga iqtido qilishlik joiz deyiladi. Bu bizda shiyalardan farqimiz shu. Shiyalar imom ma'sum bo'lsin deydi. Imom gunoh qilgan imomga iqtido qilmaydi. Shuning uchun ularda hozir jamoat namozi yo'q. Ular mahdiyni kutadi. Mahdi kelsin, u ma'sum, unga iqtido qilamiz degan da'voda yurishadi. Tahorat olayotganda burundan qon kelsa, yuqoriga qarab tahorat olsa, tahorat o'z o'rnida bo'ladimi? Xo'p, qon kelayotgan bo'lsa, qonni to'xtatib, keyin tahorat qilinadi. Agar qon to'xtamasa, namozni sal kechroqqa suriladi. Oxirgi vaqtiga olib borib, o'shanda ham to'xtamasa, keyin tahorat qilib o'qiladi. O'sha burunga paxta tiqadimi, qonni ushlab turib, ya'ni pastga oqib ketmaydigan darajada ehtiyotini qiladi. Qon oqib tursa ham tahorat bilan namozni o'qiyveradi, uzrlik holatiga o'tadi. Assalomu alaykum. Domla Afzal Rafiqovni Qur'on tafsirini eshitsak bo'ladimi? Agar xabaringiz bo'lsa. Kimning tafsirini o'qiganlar? Oldindan rahmat. Bilmadim, endi o'tdi Afzal Rafiqovni Olovuddin Mansur Hafizahullohning tafsirlarini o'qiganligini taxminan bilaman. Abdulaziz domlani ham o'qigan tafsirlarni, bilimcha o'sha bilmayman anig'ini. Albatta tafsirlar o'qilgan tafsirlar bizi o'zbek ulamolarimizning tafsirlaridan biri. Xo'p. Ustoz, ishchilar orasida g'iybat bo'lib turadi. Masalan, oylik kechikishi, ishchilar orasidagi ayrim o'g'riliklar haqida g'iybatlar. Ruxsat berilgan g'iybatlar haqida aytib ketsangiz. Bu ham bir mavzu, hozir aytmaganimiz yaxshi, chunki chalaro bo'lib qoladi, tor doirada bo'lib qoladi. Buni o'rganib, bu g'iybat masalasini ham suiiste'mol qilayotganlar bor. Ulamolarni g'iybat qilib, o'zini siyosiy maqsadlariga to'sqinlik qilayotgan xolis ulamolarni orqasidan g'iybat qilib, Hasan Basriyni bid'atchini g'iybat qilishlik halol degan gapini keltirib olishib, dalil qilib, shuni orqasidan yurgan, lo'kkillab yurgan buqalamullar bor. U buqalamullarga bu dalil o'tmaydi. Ularning siyosiy maqsadlariga xalaqit qilayotganligi uchun ulamolarni g'iybat qilyapti. U mavzu alohida. Endi g'iybat o'zi mutlaq, aslan g'iybat harom. Vala yag'tab ba'dukum ba'do degan Alloh taolo Qur'oni Karimda. Ba'zilar ba'zilarni g'iybat qilmanglar.
ayuhibbu ahadukum ay ya'kula lahma akhihi fakarahtumu degan. Bir birodaringni o'lgan o'limti go'shtini yeyishlikni yoqtirasanmi? Yoqtirasizlarmi? Karah ko'rdinglarmi? Ottaqulloh Allohdan qo'rqinglar degan. O'sha ma'noda g'ibat aslida harom. G'ibatni aslida harom ekanligini bilgan odam shunga amal qilaverish kerak. G'ibatga ijozat berilgan narsalarning barchasida shartlar bor. O'sha shartlar yuzaga chiqqandagina unga ijozat bo'ladi. Buni bir mavzu o'rni kelganda gaplashamiz. Aha. Nega qilinayotgan onlayn suhbatlarning hammasi MP3 shaklida Telegramga qo'yilmaydi? Oxirgi takfir masalasidagi suhbat 2,5 soatdan oshgan edi. MP3da esa 1 soatgina qo'yilgan. Chunki biz savol-javoblar qismini kesib olib, uzayib ketmasligi uchun suhbatni o'zini qo'yyapmiz va savol-javoblarni orasida ba'zi masalan, qisqa savollarimiz bor, yoki keyinroq aytamiz degan, yoki o'zimiz bilmagan, noto'g'ri gapirib qo'yishimiz mumkin bo'lgan narsalarni qaytadan eshitib ko'ryapmiz va ma'qul ko'pchilik, ya'ni o'zimiz ma'qul deb bilganlarimizni kesib-kesib qisqa-qisqa MP3 holatida qo'yyapmiz. O'shaning uchun ham suhbat 2,5 soat bo'lsa, 1,5 soatga aylanib qolyapti. Domlan, bizning mazhabda tulki go'shti harom ekani, boshqa bir mazhabda halol. Agar tulki go'shtini iste'mol qilsak, gunoh bo'ladimi? Agar Hanafiy mazhabida bo'lsangiz, albatta gunoh bo'ladi. Boshqa mazhablardagilarning ijtihodiga to'liq amal qilgan odamlarga u joiz. Va shunaqa zarurat bo'lib qolgan paytida u mazhabga ko'ra u joiz bo'ladi. Lekin Hanafiy mazhabidagi odamlar uchun harom u. Chunki yirtqichlar turiga kiradi. Shayx hazratlarining yangi chiqayotgan kitoblari haqida ma'lumot bersangiz. Tohir Malik hazratlarining xotiranoma kitoblari qachon chiqadi inshaalloh? Inshaalloh chiqsa kerak, harakat qilib yozishyapti. Alloh ularning umrlarini uzoq qilsin, ijodlariga barakot bersin. Hazrat rahimahullohni 200 ga yaqin kitoblari bor edi. 125 ta bo'lsa, 120 ta atrofida o'zlari tiriklarda chop qilingan edi. Undan keyin 80 ga yaqin, 80 atrofida undan ham ko'proq 100 ga yaqin kitoblari davom etib turgan edi. U kishining boshchiligidagi kitoblar o'zlari shaxsan yozib, tugatib, tahririga berib qo'yganliklari, tarjima kitoblar shaxsan meni o'zimda bir 10 ga yaqin kitoblari bor. Ya'ni kotiblik ma'nosida yozib, tahririni o'rtaga tashlashim kerak bo'lgan. Meros masalasida Sobuniyning meroslarining tarjimasi bor edi. Keyin Misrlik bir doktor olim zotni magistrlik ishi bor edi. Al-Mu'amalatul Moliya al-Mu'asara, zamonaviy moliyaviy muomalalar to'g'risida. U kitob ham tarjimasi tugagan, tayyor, uni ham tahriri bor. Keyin hali aytganimizdek Muhammad Avvoma hafizahullohni ixtilofil fuqaha asarul hadis fi ixtilofil ulama fuqaha radhiyallohu anhum degan kitoblari, ya'ni fuqaholarning, ya'ni mujtahid fuqaholarning ixtilofida hadisi sharifning ta'siri degan kitob. Juda ham ajoyib, mu'tabar, juda ham kuchli kitob. Bu kitob tarjimasi tugagan, hozir tahrir qilib ham topshirib qo'yildi. Keyin Ibn Nujaymni Ashboh Nazoir degan kitoblari bor. Bu ham oxiriga yetib qolgan edi, ozgina qolgan edi. Yangi kitob boshlaymiz degan paytda Alloh taolo u kishini bu dunyodan oldi. U shunga o'xshagan kitoblar shogirdlarining qo'llarida juda ko'p. Buxus bor. Taqi Usmoniy hafizahullohni ikki kitoblari bor, ikkita. Birinchi, ikkinchi Buxus. U ham moliyaviy muomalalar mavzusida. Uni ham tarjimasi tugagan. Keyin tasavvufga oid Haqoiq tasavvuf Hasanxon qorida bor. Keyin Ahmad Zarruqni tasavvuf to'g'rilaridagi Hikama Atoiyaga yozgan sharhlari va shunga o'xshagan, men hozir bilganlarimni, eska kelganlarni aytayapman. Juda ko'p asarlari bor. Inshaalloh ularni harakatga ketyapti. Keyin Oltin silsila bor. Hazrat boshchilik qilgan kitoblardan Sahih Buxoriyni mana 7-tasi chiqdi. 6-tasi chiqdi. 7-tasi. 7-tasi inshaalloh chiqadi. 6-tasi chiqdi. Sahih Buxoriyni o'zini 6-ta jild bilan chiqdi. Yana 2-ta chiqadi. 8-ta bo'ladi inshaalloh u. Keyin Muslim, bularning hammasi mana
Buxoriy, Muslim, Abu Dovud, Ibn Moja, Nasai, Termiziy, keyin Imom Molikning Muvattolari, Dorimiyni Sunanlari, yana qaysi edi? 9-inchisi. Xullas 9-ta. Kutubi Tis'at deb nomi bilan 9-ta butun islom ummati tan olgan sahih to'plamlar yoki hadis to'plamlarining 9-tasini tarjimasi tugagan. Tahriri ustida ketilyapti. Shular bor. Bu taxminan meni bilishimcha 70 ga yaqin kitob bo'ladi. 70 ta ga yaqin kitob bo'ladi. Juda mutabar kitob, juda ham ajoyib kitob. Hatto bu kitob to'g'risida bir suhbat qilish kerak. Alloh nasib qilsa uni qilarmiz. Bu ilmiy ishlar inshaalloh bu Allohning tavfiqi bilan bo'lgan. Inshaalloh davomiga ham shu tavfiqni Allohdan so'rab qolamiz. Siz azizlardan duo umid qilib qolamiz. Hazrat Alloh subhanahu taoloning rahmatiga qovushdilar inshaalloh. Bu kitoblar u kishidan qolgan meros va qilib ketgan ishlarining izlari, samaralari. Inshaalloh buni davomida kitoblar to'g'risida yana suhbatlarimizda davomlarda aytarmiz, gaplasharmiz xudo xolisa. Nega juma namozida 2 marta azon chaqiriladi? O'zi juma namozida sunnat payg'ambar sallallohu alayhi vasallam davrlarida bitta azon aytilardi. Hazrati Bilal radhiyallohu anhu jumaga azon aytardilar. Ba'zida Abdulloh ibn Ummu Maktum radhiyallohu anhu azon aytardilar. Keyin odamlar ko'payib, kengayib, ko'pchilik bozor uchar bilan shaxsiy ro'zg'or ishlari bilan mashg'ul bo'lish ko'paygan davrda Hazrati Usmon radhiyallohu anhu ikkinchi azonni qo'shganlar. Birinchi azon uzoqdagi odamlarga juma yaqinlashib qolganini ishorasi, ikkinchi azon payg'ambar sallallohu alayhi vasallam joriy qilgan azon bo'lib qolgan. O'sha Hazrati Usmon radhiyallohu anhu ga ahli bid'atlardan ba'zilarining qilgan ta'nalaridan biri shu. Nimaga Rasululloh ikkita azon qilmaganlari san qo'shding azonni qilib ta'na ham qilishgan. Xuddi bugungina ta'nachilar hozir ham ta'na qilishyapti-yu, bid'at u, mana falonda Qapistonda qa deb. Xuddi shunaqa bid'at deb Hazrat Usmonga ham sakrashgan. U mashalloh. Siz bilan bizga xolos emas bu bo'layotgan ta'nalar. Bunaqangi ta'nalar qadimdan bo'lgan. Demak, azonning ikkita bo'lishligiga sabablardan biri Hazrati Usmon radhiyallohu anhu davrlarida xalqlar ko'payib, mashg'ulotlar ko'payib ketganligi uchun birinchi azonni Hazrati Usmon radhiyallohu anhu qo'shtirganlar. Xo'p. Assalomu alaykum. Men chet elda yashayman. Bu yerda ba'zi musulmonlar yahudiylarning kosher deyiladi. Shu xildagi oziq-ovqatlarni yesa bo'ladi deyishadi. Shu gaplar qanchalik to'g'ri? Mavzudan tashqari savol berganim uchun uzr. Albatta, kosher degani u yahudiylar to'g'risida go'shtlarini halol bo'lishligiga e'tibor qaratishlik mavzusida Taqiy Usmoniy hafizahulloh aytadilarki, yahudiylar chalikmasmiz biz go'shtlarimizga e'tibor berishlikda deganlar, ya'ni Yevropa tomonidagi musulmonlarga nisbatan aytganlar. Ular har bitta mamlakatda o'ziga yarasha o'sha o'zlarining dinlariga muvofiq shaklda so'yishlikni harakatini qiladi va ularni albatta o'sha go'shtini yesa bo'ladi, ya'ni bizga halol bo'lgan go'shtlarini deganlar va biz shariatda bor bu narsa. Lekin ba'zi birodarlarimiz Germaniyaga borgan, boshqa bir ikkita joyga borganlarni e'tirofiga ko'ra, ularda ham shunaqangi fitna aralashib ketganligi ummatlardan ko'pchilik keyingi Muhammad ummatlardan ozchilik oyatini ozgina sharhlab bersangiz, rahmat ustoz. Xo'p, endi hozir oyat sharhi unga kirib, u to'g'risida kirsak suhbat ham uzayib ketadi va tayyorgarliksiz aytmaganimiz ma'qul. Inshaalloh bu savolni alohida tashab qo'ying. Alloh nasib qilsa biror suhbatimizga alohida qo'sharmiz buni. Biz tomonlarga bostirib kelgan arablarning urushlarini qanday ta'riflaymiz deb savol berishdi. Vaqt Hasanov emasmi? Vaqt Hasanov. Biz tomonlarga arablar bostirib keldi degan gapni suhbatni boshida aytdik. Ilmoniy tushunchadagi odamlarning ko'zoynagi orqali ko'rib aytilgan gap bu. Ilmoniylar, ya'ni sharqshunoslar islom tarixiga noxolis yondashganda bu gapni gapirishgan. Chunki bostirib kelish yo'q islomda. Islomda fath bor.
fath bilan bosqinchilikni farqi bor. Bosqinchilikda bosib olgan yurtini vayron qilish bor. Bosib olgan yurtining moli davlatini tashib olib o'zini mamlakatiga olib ketish bor. Bostirib kelgan yurtining tamomila o'ziga qul qilish bor. Qul qilish bor. Mana bitta misol keltiramiz. Uzoq emas, yaqin tarix. Sovet davlatini qurgan kommunistlar O'zbekistonni mustamlaka qilib olgan paytida, ya'ni u mustamlaka ozgina oldinroq edi. Nikolay davrida ham mustamlaka edik. Eng birinchi qilgan ishlari poyiz qurishgan. Poyiz yo'l qurishgan va O'zbekistonning boyliklarini oxirgi nuqtasigacha tashib ketishlikni harakatda bo'lishgan va buni Kreml oltinlari degan Buninning asari bor, kitobi bor, shuni o'qisangiz o'sha yerda aytib qo'yibdi. Kreml oltinlari. O'sha joyda qanaqa qilib o'zbek boshqa millatlarni bosqinchilik asosida mol-mulkini tashib ketganligini aytgan. Lekin islomda hali aytganimizdek Samarqand, Buxoro gullayvergan. Makka Madina shunda holda turavergan. Bu bosqinchilik deyilmaydi buni. Buni fath deyiladi. Fath ya'ni musulmonlar kelib xalqlar uchun islom eshigini ochib bergan. Ya'ni nima bo'ladi? Ha, partiya oltinlari, Kreml oltinlari debman, partiya oltinlari, to'g'ri. Buni nima deyiladi? Ya'ni odamlar odamlarga qullik qilishdan qutqarib musulmonlar. Shu odamlarni Allohga ibodat qilishlik saviyasiga olib chiqib ketishgan. Butun dinlarning javridan qutqarib islom adolatiga ko'rsatib ketishgan. Shu shunaqa qilishgan va bu mana islom kelgandan keyin bizni millat yer yuzida ustoz sifatida tanilgan. Vaqt Hasanov va bu kishi o'qib manba olayotgan odamlarga tavsiyam va o'sha manba olgan odamlarga ham Vaqt Hasanov birodarimiz savol bersinlar. Islom kelgunga qadar bizning yurtlardan, bizning millatlardan dunyo taniydigan bir dona olim top bera olmaysiz. Top bering, qoyil qolaman. Bir dona. Biror dona olim topolmaysiz. Lekin islom kelgandan keyin, islom bizni yurtlarda o'zining fathini amalga oshirgandan keyin dunyoni ilmga to'ldirgan Samarqandni o'zidan bir davrda yashagan minglab olimlarni top berishimiz mumkin. Minglab. Ulamolar 80 ming, 90 mingga yaqin ulamolarni, Mavaro'un Nahr ulamolarini zikr qilishadi. Hamma sohada. U faqatgina hadis, oyat mavzularda emas. Ijtimoiy mavzularda, gumanitar mavzularda, aniq fanlarda. Mana Xorazmiy Muhammad Musa Xorazmiy aniq fanlar bo'yicha dunyoni bugungi algoritm formulalarining asoschisi, kompyuter sohasi, bugungi kundagi raqamli texnologiya Xorazmiyni oldida tiz cho'kish kerak. Yevropa aytayapti bu gapni. Biz Xorazmiyga rahmat aytamiz. Xorazmiy 0 ni kashf qilmaganda edi sifrni. Biz algoritmga, ya'ni raqamlik texnologiyaga erisha olmasdik degan aniq fanlar. Tibbiyotda Ibn Sinoga barcha tan bergan. Bizdan chiqqan shu musulmonlarni davomchisi, ular islom orasida musulmonlar ichida ularning aqidasi to'g'risida ixtiloflar alohida mavzu. Aqida mavzusi, hali aytganimdek tarixda faqat aqida emas, iqtisodni va siyosiy ahvolni boshqa millatlar bilan falsafiy oldi berdilarni ham birdaniga ko'ra olganingizda xolis tushuncha chiqara olasiz. Xolis tushunchani ana o'shanda chiqara olasiz. Bo'lmasa, mana shunaqangi arablar bosib olganda nima deysiz deb o'tiraverasiz. Arablar bosib olmagan. Va ular arablar emas, faqat arablar kelmagan bizga. Ularni qo'mondoni Qutaybi ibn Muslimdan oldin ham musulmonlar kelgan. Sahobalardan ba'zilari kelgan. Samarqandda shohi zindada yotgan zot Qusam ibn Abbos radhiyallohu anhu. Bu tobiiylardan. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallamga eng xulqda, husnda o'xshaydigan odam bo'lgan. Shu kishi
u ancha oldin. Qutaybadan, Qutayba rahimahullohdan ancha oldin kelgan. Sahobalar juda yaxshi kelgan bu joyga, yaxshi o'rnashgan, yaxshi qabul qilishgan. Keyin Qutayba kelgan paytida milliy g'urur deb musulmonlarga qarshi jang qilib, o'zini o'sha 100 ta xotini bor, Hisham ibn Hisham unga qarshi hujum qilib, o'zini 100 ta xotinini himoya qilib, o'zini odamlarni qul qilib yashashlik siyosatini himoya qilib musulmonlarga qarshi chiqqan. Musulmonlar kelib, xalqni ozod qilgan zolimlarni qo'lidan va xalqqa madaniyat, ma'rifat, kelajak uchun umid va butun dunyoga ustozlik timsolini bergan. Misol qilib ayting mana. Men barcha shu dahriy sifat faqat noxolis odamlarning tushunchasi bilan islomni qoralayotganlar bilan gaplashganimda doim savol beraman. Islomdan oldin bir dona dunyoga yetarli musulmon bo'lmagan, ya'ni islomdan oldin olim odam ko'rsata olasizmi deymiz? Yo'q, ko'rsata olmaysiz. Ba'zilari bor, musulmonlar kelib hammasini yoqib yuborgan, yo'q qilib yuborgan deydi. U misol dastlab indamagan, keyin odamlar o'sha o'zlarini botil aqidasi bilan musulmon fotihlarga qarshi isyon qilavergandan keyin Qutayba ibn Muslim o'sha Zardushtiylarni kitoblarini olib kitobxona bilan yo'q qilib yuborgan. O'shanda ham hammasini yoqib yubormagan. Mana hozir bor, ba'zi asarlari qolgan. Ya'ni tarix shunaqangi narsaki, bir narsani tamomiyli yo'q qilib bo'lmaydi, asar qoladi baribir qandaydir ma'noda. O'sha yoqqanini misol qilib, hamma bizni millatimizdan, bizni yurtimizdan chiqqan ulamolarning avvaliga katta-katta madaniy narsalarni yoqib yuborgan degan da'voni qilishyapti. Yolg'on. Unaqangi narsa bo'lmagan. Bizni millat, bizni yurtlarda odamlar o'liklarini qozonga salib pishirishgan. Shunaqa yashalgan. Hozirgi kunda Altoy o'lkalaridagi o'lik ko'mish marosimini bir ko'ring. O'sha biz asli saqlanib qolgan marosimlardan biri. Bizni yurtlarda ham shu narsalar bo'lgan. Hozirgi Altoy mamlakatlarida hozir ham o'ligini oborib quzg'unlarga yediradi. O'ligini yotqizib qo'yib, terilarini shilib o'ligini, go'shtlarini quzg'unlarga yedirib, suyaklarini maydalattiradi. Oq suyaklarni qozonda qaynatishib, go'shti bilan suyagi ajrasa, oq suyagini olib, xumga solib, uyga qo'yib qo'ygan. Yoki ostonasiga ko'mgan. Ostonada so'rash bo'lmaydi degan gaplardan, shu o'sha asarlardan qolgan gaplardan bittasi shu. Shunaqangi narsalarni to'g'ri tarixni o'qiganimizdagina biz erishamiz. To'g'ri tariximizni o'qimaganimiz uchun shunaqangi bechora ahvolga tushib, dushman aytib bergan gapni bu yoqda gapirib yuribmiz. Qaytaramiz. Arablar emas, boshqa millatlar, Misrdan qancha fotihlar qo'shilgan fotihlar ichida. Ularning ichida Afrikadagi qancha odamlar bo'lgan. Juda ko'p odamlar kelgan va kelganlaridan keyin bu millat islomni qabul qilgandan keyin ular ketgan. O'rtada siyosiy, iqtisodiy boshqa vaziyatlar bo'lgan. Qutayba ibn Muslimga nisbatan ham o'zini yuborgan odamlardan nisbatan xiyonatga o'xshagan narsalar bo'lgan. Hali aytganimizdek, inqiroz ma'nosi davom etgan islom doirasida. Lekin islom fotihlari yer yuziga o'ziga yarasha samarali izlar qoldirishgan. Buni mana inshaalloh hozir qas qildik. Inshaalloh tarixlar mobaynida bularga kelsak, inshaalloh gaplashib o'tamiz. Xo'p. Assalomu alaykum. Va alaykum. Domla, tayammumda birinchi qo'l, ikkinchi yuzmi? Kiyimga tayammum qilishchi, kiyim yer jinsidan emas-ku, debdilar. Men birinchi qo'lga qildim hali. Birinchi yuz, mana qo'lni bir marta urib, birinchi yuz, ikkinchisi haligi qo'lni ko'rsatganda qo'l qilinadi. Men adashib ketibman. Kiyimga ham urganda kiyimdagi changni qas qilinadi. Kiyimda chang bor-ku, hammamizning kiyimimizda chang bor. Kiyimni o'zi emas. Kiyimga uradigan bo'lsa, kiyimga urgan paytida o'sha kiyimdan chiqadigan changga qo'lini tutadi. Ashunda yer jinsidan bo'lgan changga qas qilgan bo'ladi. Xo'p. Shu so'nggi savolimiz bo'lsa kerak. Men 3 rakatdan qo'shildim namozga. Keyin yana 2 rakat o'qishim kerak. Shu 2 rakatda men Zam sura bilan o'qiymanmi yoki Fotiha surasini o'zi nima deb savol. Yetolmay qolgan rakatlaringiz albatta Zam sura qo'shilgan rakatlar bo'ladi. O'sha birinchi rakat, ikkinchi rakatga yetolmagan bo'lsangiz, birinchi, ikkinchiga Zam sura qo'shasiz. Bo'ldimi? Ko'p ketdi,
beraversiz, o'qiraman. Soatimiz necha bo'ldi? 2 soat 25 minut. Xo'p. Mayli, bering yana bir ikkita bering. Qo'shni mamlakatni g'ayridinlar bosib olish uchun jang qilsa, musulmonlarga yordam berish uchun davlatimizdan ijozatsiz borsa, shu durustmi deb savol berishdi. Xo'p. Bu menimcha fiqhiy savol emas bu. Fiqhiy savol ma'nosiga men tushunishimcha kirmaydi. Bir davlatni fuqarosi bo'lsangiz, qo'shni davlatga dushmanlar hujum qilsa, o'sha davlatga yordam ma'nosida agar davlat odam jo'natsa, o'sha davlat ma'nosida u yaxshi, o'sha unga himoya ma'nosida. Lekin o'zidan kelib chiqib borib yordam qilaman deydigan bo'lsa, bunda juda katta ko'p shartlar bor. Va aydduhum mastata'tum min quwwa oyat karimasi bor. Bu quvvat topilmagandan keyin inson o'zini o'zi halokatga tashlash mavzusiga kirib qolish ehtimoli bor. Bu mavzu bergan savolingiz juda ko'p mavhum narsalarni ravshanlashtirishga ehtiyoj tug'iladi. O'sha mavzu to uni ravshanlashmaguncha bergan javobimni har tomonidan olib foydalanib ketish imkoniyati tug'ilib qoladi. Menga nisbatan ham va meni aytayotgan gapimga nisbatan ham xohlagan bahosini berib, bu odam bunaqa ekan, bu odam bunaqa ekan yoki xavorij ekan yoki boshqa ekan degan mavzuga burib ketish ehtimoli bo'lib qoladi va sizga ham bu narsani bu gapdan ijtihod olib amal qilib ketishingizga ijozat bergan bo'lib qoladi. Bu xatarli, bunaqangi narsalarga ijtimoiy tarmoqni o'zidan savol berib javob olib ketishlikni to'g'ri deb bilmaydi ulamolar. Xo'p. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Ustoz, hijomaqon oldirish qaysi kunlari mumkin? Uni bilmadim kunlarini. Bilmayman. Qazofiy musulmon birodarimiz bo'lsa, nega siz u biz musulmonlar uni o'ldirganlarida Amerika o'ldirib video qildi? Nega bizni birodarni o'ldirding demadik? Nimaga shunaqa demadingiz siz? Dengida chiqib shuncha aybingiz bor ekan, boshqalarni ayblaysiz. Chiqib aytishingiz kerak edi. Amerika olganini bilibsiz-ku. Biz uni Amerika oldi demadi deb bilmadik uni. Xavorijlar suratga olib tashqa tarqatishdi. Bunaqa ayb ish qilib hammani aybdor deb ko'pchilik ichida gapirmang. Ayb o'zingizda ekan, boshqalardan ko'rib yuribsiz. Shia mazhabidagilar ahli sunnadan emasmi? Ular payg'ambarimizni tan olishmaydimi? Shialik to'g'risida tarix mavzularimizda to'xtaymiz. Shialar ahli sunna masligi uchun shia. Shialarni kofir masligi to'g'risidagi gaplarga ulamolar ahli bid'at deb aytishgan. Shialarni asli ahli bid'at ahli kofir masligi to'g'risida ularning bid'atining darajasiga qaraladi deyilgan. Ular payg'ambar alayhissalomni tan olishadi albatta. Shialik Ahli baytni himoya qilaman. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning oilalarini himoyasida, avlodlarini himoyasida bo'laman deyishdan boshlangan va keyin siyosiylashib, siyosiy toifaga aylanib ketgan. Hatto Hazrati Abu Hanifa rahimahullohga ham shialik tamg'asini urganlar bo'lgan davrlarida. Chunki u kishi o'sha Umaviylar davrida yashaganlar, Umaviylardan Yazid ibn Muaviyani xilofatini o'rniga ahli baytdan hazrati Ali radhiyallohu anhuning nabiralari Zaynul Obidinni uni o'rniga bo'lishligini xohlaganlar. Ya'ni siyosiy ma'noda qarashlari shu bo'lgan. Ahli bayt bo'lish kerak Yazidni o'rniga deganlar. Ahli bayt uni o'rniga bo'lish kerak deganlar bunga fikriy ma'noda dastak berganlar. Shuning uchun ham o'sha hukumat o'kishini shialikda ayblagan dastlab. Keyin Mansur davrida undan katta aziyat chekkanlar, siyosiy ma'noda aziyat chekib Makkaga qochganlar, ya'ni hijrat qilganlar. Abu Hanifa to'g'rilarida ba'zilar u Shvetsiyaga borib olib, Shvetsiyaga labbay aytganingizni qilamiz deb ches berganlar, o'zlarini Abu Hanifaga o'xshatyapti. Amerikaga qochib borib, Amerikada musulmonlarga ta'na qilayotganlar, Abu Hanifa ham shunaqa bo'lgan, zolimga qarshi chiqqan deyapti. Abu Hanifa Makkaga borganlar. Bizantiyaga qochmaganlar kofirlarning oldiga.
Makkaga borib, Makkada yurganlar to o'sha ha podshoh o'lgunga qadar. O'lgandan keyin uni o'rniga Mansur Abu Mansurmadi kelgan paytida kelib unga qarshi ham Zayd ibn Ali'ni uni o'rniga Zayd ibn Ali bo'lish kerak degan siyosiy qarashga dastak berganlar va shuning uchun ham aziyat chekkanlar. Shu ma'noda u kishini ham shi'a deb ta'na qilishgan. Shi'alik ahli baytni tarafkashi degani o'zi shi'a tarafkash degani. Mavzu inshaalloh o'rni kelganda batafsil yoritishlikka inshaalloh harakat qilamiz. Hali ko'pmi? Hali ko'p. Ko'payib ketdim bo'lsa. Nechi bo'ldi soatimiz? Nechi minut bo'ldi o'zi suhbatimizga? 2,5 soat. 2,5 soat bo'lgan bo'lsa bitta o'qing shu bilan to'xtatamiz. Qolganlardan uzr so'raymiz endi. Imom noshariy bo'lgan amallarni qilishlikka majburlasa amal qilinadimi? Vafot etgan kishiga 7-40 kabi amallarni tavsiya qilsa. Endi shunga majburlasa. Yo'q, hali aytdik, aqida matnida shu imomlarimizga qarshi chiqmaymiz, ularga qurol ko'tarmaymiz, ularni haqqiga duo qilamiz, ularga yaxshilikni da'vat qilamiz, salohiyat so'rab duo qilamiz. Ularga itoat qilishni Allohga itoat qilishlik farz deb bilamiz degan matnni orqasidan agar ular Allohga osiy bo'ladigan ishlarga buyursagina itoat qilmaymiz degan matn bor davomida. Allohga osiy bo'linadigan ishlarga buyursagina itoat qilinmaydi. O'sha ma'noda agar shariatga muvofiq bo'lmagan ishlarga buyursa, qilmaslik shart. Chunki qoida bor: la ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil xoliq. Xoliqqa ma'siyat bo'ladigan ishlarda makhluqqa itoat yo'q. Alloh subhanahu taolo aytgan gaplarimizga amal qilishimizga tavfiq bersin. Savol bergan birodarlarimizga Alloh taolo ajr mukofot bersin. Bizlarni ham bergan javoblarimizdagi xato nuqsonlarimizni o'zi afu qilsin. Haq javoblarimiz bo'lsa Alloh taolo uni tavfiqidan, hidoyatidan deb bilamiz. Biz o'zimizda hech narsa yo'q. Haq taolo o'tgan zotlarimizni, ustozlarimizni rahmat qilsin. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallamning zumralarida tirilishimizni nasib qilsin. Keladigan suhbatlarimizga omonlikda Allohning marhamatida bo'lishimizni nasib qilsin. Subhanakallohumma va bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta va nastag'firuk va natubu ilayk va oxiru da'vana anil hamdulillahi robbil alamin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.